Yo'llar, har xil liniyalar orqali mingtasida Londonga saq salomat yetib keldi va bizningki bu 3 nafar qozoq lager shohidimiz, birisi 6 oylik, birisi ili cho'chaklik, aziz qarindoshlar, birisi ili lik. Bu 3 qozoq lager shohidimiz atlikka, Xudoyim bilsa, atlikka London vaqti tushdan keyin sotning 3-kuni guvohlik berdi. Aziz qarindoshlar, hozir mana Tünögüm çetel matbuatlarına ait köptü, bugün buna ait köp. Hazır buna baş sotçu, hürmetlik Jeffrey Nice alileri sot sağlığı yetip girdi. Başka sotdan baş advokatlar, bağlaş, heyetler hemmisi sol sağlığı kıravatıda az kırındaşlar. Şu an ben gepni mişadi toktutay. Diqqatinglar, şu sotdan ameli ahvalda olsun. Bayımı dep öttüm, bu sotdan bütün jaryanı, çetelliklerin bütün doklatları, guvaçlarının, çetellik guvaçlarının hemmisi Nahmed'den tercih kıldım. Bana aziz qarindoshlar, bizningki Qozog'istondan hozir degandim, Qozog'istondan ming bir jafolar bilan dunyo urqultining yordami bilan bevosita Londonga kelgan bizningki jasur qozoq lager shohidimiz bir salom berayotdim huzur ko'rgishlarga. Assalomu alaykum. Qisqacha bir sekund hissiyotingizni olsak, qanaqaroq bir tuyg'uda siz hozir mana sot qatnashyapsiz? Endi biz endi mana qanday aytsak bo'ldi, jiddalashib ketdi. Biroz jiddiylashyapmiz. Dunyo Uyg'ur qurultayina qatnashib o'tganimizda bek xursand bo'lyapmiz. Lekin hamda shu yoqdagi bizning turk tildes musulmonlarga Xitoyning yurgizayotgan kinastika siyosatini biz ashkarlash uchun shu Londonga kelganimizga bek xursand bo'lyapmiz. Rahmat. Sharq Turkiston xalqining duosi har zaman sizlar bilan birga. Ertaga sizlar sot guvohlik bersam muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Hurmatli qarindoshlar, unda bo'lsa, diqqatinglar, sotning amaliy avvali haqiqiy naq maydon programmamiz bo'lsin. Qozog'istonliklarniki fikri qanday bo'lishmi? Aziz qarindoshlar, sot boshlanish oldida turdi. Bütün bağlar şahitlerimiz kirib oldu. Tünögün bu dep ötken toq. Oldin qitim bu Londonda, Angliyada, Hindistondan koronavirusning yangi bir tipi bayqalganligi uchun bu yerga kirgan tomoshabinlarga ait zo'r shaklni qo'ygan, ait ig'ir shartlarni qo'ygan. Ammo bu qitim tomoshabinlarningki Tünögünün ait zal asosiyatini to'lgan. Bugun ko'p keyin kelyapti aziz qarindoshlar. Tünögümü biliste Xitoy matbuotini balkim izlagan bo'lsanglar kerak. Xitoymi mayli tashqi ishlar ministri bo'lsin, Xitoyning asos yer shari vaqti gazeti bo'lsin, nihoyat ig'ir hujumni davomlashtiryapti va bugunmi Xitoyning bu xil hujumlari, sotga qaratgan hujumlari izchil turda davomlashib kelyapti. Hatto bizning og'a uchirimiz qaragan vaqtida bu Turkiyadagi ba'zi shu shohidlarimizga bevosita Xitoy tadbir silib sotda guvohlik bermaysan degan ahvollar bo'lgan. Sot başlanış aldı da aziz qarindoshlar. Bayma deb o'tganimdek Londonda vaqt soat 1dan 2gacha 1 soatga tushlik damlash bo'ldi. Ammo biz programmamizni butun kun to'xtatib qo'ymaymiz. Aziz qarindoshlar, sot taxminan rahmat. Rahmat efendim size. Rahmat. Mr. Tyler's report focuses on
the historical background of the Xinjiang region and its connection to present policy. His report is divided into 4 parts: the history of the occupation of East Turkestan, Xinjiang, ethnic policy before and during the Communist Party rule, he seems assured that the present program of mass internment and surveillance of the Tibetan peoples of Xinjiang is only an extreme version of a policy of assimilation adopted for most of the last 70 years under the CCP. Mr. Tadman received half of our original proposal very grateful, and Hamlet and Townsend have had an opportunity to improve it. My understanding is you'd like to give a very short 5-minute overview of your testimony. Perhaps I'll hand the mic over to you, and I'll ask you just a handful of questions afterwards before I hand them over to the panel. Thank you. With a number of visits there, so I got to know some place in the economic going on. I went to the northwest on one occasion, sorry, to the north, but I never went as far west as Xinjiang. In 1995, I went on a trip, an expedition just for amusement, to cross paths with Taklamakan deserts with camels, and that involved a trip through the corridor, the Kunlun Mountains, down to the Rock Desert, from Dunhuang to the desert, down to the desert, and along the south road of the, which was then still in a very limited state, compared with what I hear it is now. There was a trip across the desert into Atum to Mazatlan on the Khotan River, and then north up to Aksu, and then returning by jeep round the north side to Urumqi. So quite a long perspective. On that occasion, I noticed what to me seemed obvious signs of bullying of the locals by the incoming Han Chinese. And the more I saw, the more I wanted to record it, because I didn't know that anybody had done so yet. Except, of course, some academics and anthropologists who had made studies of those times of the region to discover later. So the second visit I went back was in 2002, just after 9/11, and a massive increase in security, of course, it happened. Borders closed and so on. This time I went in with my wife and a friend, and from Kazakhstan, and toured right across the north to Urumqi, down to Turfan, and then back over to Kashgar, and stayed all the time, and to a place called Marabashi, which is near the desert further north, and staying all the time with Uyghur families, for which it was not difficult to get permission. I mean, as long as one didn't stay for more than 2 or 3 days. So I had a lot of time, I spent a lot of time with Uyghur people, and talking as much as they were prepared to talk to me about the situation. I kept notes of all the conversations. The people I talked to were not aware that I had been. By then I'd left the Financial Times in order to write the book, really. I'd been there 30 years, and I thought it was time to move on. I kept a record of the conversations and so on. The people I was talking to saw me as a tourist, which is what I told the authorities I was. And I didn't, of course, want them to know. They wouldn't have spoken at all if they'd known what I was up to. And so there was some deception involved in that, I suppose. But obviously, I was extremely careful not to mention any names of any people, then or since. The book I wrote was, as the Council said, was a history going back, starting from the very ancient times. And John Murray
kindly took it on. Nobody had heard of the Uyghurs. I thought nobody in the world knew about the Uyghurs except for me, but obviously there were some sources, very few, but I got everything I could find and went to Turkey and other places to do research and met the Uyghurs diaspora leaders and so on. I'm not an academic, and I wrote a book which I wanted to be read by travelers to the region, so that they would have some idea what was going on there and what the history of the place was. The purpose of my my testimony is, as Council says, to show that the present programme is just an extreme version of a policy of assimilation which has been going on for 70 years, for most of the last 70 years of the Communist Party rule, to correct the more egregious claims about the history of the region, which are made currently by Chinese government officials to justify the present programme, to establish that the Uyghurs are a distinct culture, people, or race, in contrast to the Communist Party's claim that they've always been Chinese. To show that the party's claims to be fighting terrorism, separatism, religious fanaticism, and backward thinking are pretexts for a much profounder program of annexation of land, of elimination of Turkey culture, and forcible assimilation. And to argue that the protests and demonstrations and acts of violence against the Han Chinese should be seen as retaliation for ill treatment, injustice, and destruction of local assets and properties. And as Council says, there are 4 sections to my testimony: a history of the occupation of Eastern Turkestan by the Chinese and others, the ethnic policy of the Communist Party, of the Han Chinese before and since Communist Party rule, the regime's justification for the repression and its undeclared motives, and finally an argument that the repression should be seen as much the cause of the ethnic violence and not the consequence of ethnic violence. Thank you. Great. Thank you, Mr. Tyler. I just have 3 questions for you before I hand over to the panel. My first question is, you've noted that the Shanghai Agreement of 1996 cut off routes of escape for Uyghur dissidents into neighboring countries. Would that, in your view, explain why Uyghur refugee flows are very minimal in the neighboring countries? Uyghur refugee what, sorry? Uyghur refugee flows into neighboring countries minimal, i.e. the flow of people, Uyghurs from Xinjiang into neighboring countries. What would explain that? Explain the what? Sorry, I didn't hear the question. The sound system's a bit... So my question is, there are obviously Uyghurs who are fleeing alleged persecution in Xinjiang. What would explain the fact that there are very minimal flows into neighboring countries? Now? Yes. Oh, well, largely because of the agreements made with the governments of those countries, so that Chinese investment, trade, and so on with those countries is conditional upon them cracking down on any existing communities of refugees who fled various demonstrations and riots that's occurred in Xinjiang. Yes, and to make sure that no more are allowed in, so the borders are effectively closed to those people. And they must be returned if they try and get across. Thank you. My second question is, you've identified that the goal of Xi Jinping's government as to see the Uyghurs and other Turkeys disappeared as a cultural and racial entities. My question is, does that necessarily entail the commission of crimes against Uyghurs? No, it doesn't, because I mean, when the English colonized Wales, I don't think they
had to commit, well, I don't know, my history is not very good, would need to have committed crimes for the Welsh eventually to accept quite a lot of what they were getting from England while retaining their own identity and customs and language. So does that answer the question? It does. Might you have a view on why alleged crimes are occurring in Xinjiang if the goal is assimilation? Crimes against the Uyghurs? Yes. Well, it's a good question. They are seen as, the Uyghurs are seen as a constant threat because of their religion. The way in which the Han Chinese have taken over the running of the place and taken charge of the assets and resources of the place has caused a lot of resentment. And therefore, there have been protests and complaints and local level and sometimes in larger numbers. And that has been an opportunity to teach them a lesson. The crimes that are currently going on are, I don't understand that at all, except, of course, that the aim now is to remove the identity of the Uyghurs and others completely. And so any sign of dissent or contrary practice from any of the Muslim ethnic minorities is going to be punishable, is being punished. My final question is, you've indicated that the northern population in Xinjiang was more accepting of Han rule and assimilation than the southern population of Xinjiang. Would that be described by a successful assimilation policy in the north prior to it being implemented in the south? I think so, yes, because the opportunities for work were all in the north, which is a Manchu area, Manchu conquered area, and Urumqi is a Manchu town, and that's now the provincial capital, so it's gone away from Kashgar, which is the old Turkey capital. The opportunities are there, the education is there, the facilities are there, and a lot of people have migrated out, and the better educated Uyghurs live there and work there. And relations between Han and Uyghur between, what should we say, well-educated ones, can be reasonably good. It's further down and further south where the problems have mainly arise. But that's not to say that Urumqi hasn't seen, as we know, very large. Hem şimal taraftaki kozguluşlar köprek buldu. Mesela Ürümçideki sentabr vakasını yapaysak. Eğer biz Cenub taraftaki asmalasiya siyasetinden yana bir kıtım sorğum keldi. Cenubdaki asmalasiya siyaseti Cenub qarğanda hazır beklek tutulup Şimalda elbette o tarafta mı assimilasiya siyaseti var. Bu ikisininki münasebet hakkındakini sorgan. Ben onu sizge aniq dep bermeymen. Bige etken teknikal problem bilen hazırım tak oňşawatydy. Ben terjimege ötülüp edim. Ama sel awaz mesel çıkıp sizlerge wagtda terjim bolanmay kaldy. Yani şoňa awaz kilip gitip bop gelip ägişemmedim men ýana hazır. Awaz oňşalsalam men ägişip sizlerge terjimini yetkizip durman. Geçirgeýsizler.
Tyler efendim, başkalarının sizge sualı buluş mümkün. Benim sualım tügüdü. Tyler efendim, siz bizge yollagan materialınızda Xitaylarninki dastlabki besvelish davrida Janub bilan Shimolninki farqi to'g'risida so'zladingiz. U dastlabki davrdagi besvagan vaqtida Janub va Shimoldagi osmolasiya qilish siyosatininki o'xshamaslik darajasi bilan bugungi vaqtdagi osmolasiya siyosatininki o'ttirishidagi farqining qandaqligini sotqa deb bilasizmi? Ikkinchisi, siz nima uchun bugungi ahvolni bir beso'lingan zamonninki trajediyasini tushuntirib bergan bo'lsangiz. Dastlabki kolonializm davri, ya'ni 49-yili kommunistlar besvaga chiqib bo'lgan arliqni deb aytsak bo'ladi. 49-yilga cho'g'an arliqda bu rayon, ya'ni Türklar yaşagan bu rayonlarda hech qachon to'liq besvelish bo'lgan emas. Xan davridan tortib hisoblasaqmi 2000 yillar burundan ketib bu Turkiston, Yakshar, Xinjiang va bu Tibetlarninki o'rtasida Xitoy yoki shu vaqtdagi sulollar bilan bo'lgan munosabatlarga selishtirgan vaqtida ularda mustaqillik bir o'z oldiga hokimiyat bor edi. Ammo shu Manjular davriga kelgandan keyin bularda o'zininki huquqini yo'qotib qolgan, bir yo'qotgan holat shakllangan. Bu davrda bu nimalar Manjular Türklarni amaliyotda o'z oldiga qo'yilgan, ammo faqat u yoqda garnizon deganimiz bu Xitoylarninki tutuq mahkamalari qurilgan u yoqda shularninki kuch bilan boshqariladi, lekin yerliklarda ko'proq huquq bo'ladi. Bu o'rinlarninki boshqa alohidaliklari bu coğrafiyalik o'rinninki savdo munosabatlari va keyingi vaqtlarda Xitoylarninki yoki Xanzularninki ko'plab kirishiga yo'l ochgan bir asosni yaratgan. Yaqubbekning 7 yillik hukumat qurgan vaqt, davlat qurgan vaqtini aytsak, Yaqubbek ya'ni O'zbekistonlik edi. 1800-yillarninki butun Turkistonning ham yeri nihoyatda qisqa bir vaqt bo'lsa-mu, tarixda mustaqil bir davlat qurgan edi. Bu mustaqillik Zo'zingtangninki kelib qayta mustaqillikka bo'lgan necha yillar tayyorlik qilish orqali kelib besulishiga bo'lgan arliqcha shundoq mustaqilligini saqlagan. And many of the things which are being done now wholesale were then being done attempted piecemeal. That is to say, special schools, special education, not allowed, having to bow down to the incumbent, to the hand, having to defer and this and that. All elements of the present program, but in a much bugungi vaqtlarni aytsak, bugungi kundagi madaniyat, diniy, ma'rif taraflaridagi cheklash sistemalari u vaqtlarnikiga albatta selishtirg'ini bo'lmaydi. Shunlashqa bugungi davrda hukumat mag'lub bo'ldi desak bo'ldi bu rayondagi siyosatda. Hukumat, Beijing hukumati the dynasty was declining, was suffering from massive troubles. Yani qadimgi davr boshqa sulollar davrlarda ya'ni o'zininki jiroq o'ringa qo'lninki yetmasligi sabablik o'zining hukmdorligini yo'qotib qo'ygan. Ammo shu yerda shu yerga urilishib qolgan Xitoy urushqoqlari yoki so'qashchilari askarlar tarafidan
varladılar. Yani şular tarafından başkurulap etmeğilgan. Onundan bu sularla tügegenden keyin nayt qisqa vaqt olsunmu ikki mustaqil bir cumhuriyet davrini baştan ötküzgen bolgan boldu. 49-yılı dim başlap bir resmi halda assimilasiya qilish siyosati başlangan desek bo'ldi. Ama bu vaqtlarda unda qattiq emadi. Bu nayt bir siyliq. Yılman aletdiki xil assimilasiya siyosatininki başlanışı idi. Yerlikler hükümetninki hem Xitoy xalqlarininki, küçük kelgan xalqlarninki har xil alayda imtiyozlarga ega huquqlar berilgan edi dastlabki vaqtlarda. Xan xalqlari 49-yillardan keyin küçük kirishga köp bo'ldi. Men Uyg'ur deb atab ataman. Uyg'ur deb atishim albatta boshqa turkiy millatlarni o'z ichiga oladi deb tushunsanlar yaxshi bo'ldi. Qozoq, qirg'izlarni qo'shib. Ya'ni men qisqaroq shunchalik bo'lsin. Mening yana bir savolim bor. Bugünkü kündeki yani bu tuproqni koloniya qilishdagi siyosatlар haqidagi yani bu ko'chmanlar assimilasiya qilish siyosati haqida so'zlab bergan bo'lsangiz. Bugun demoqchi o'g'lingizda yani biz shu kampni o'rgangandan boshlab qisni bugun da'vatamsiz yoki qachonda bugun demoqchidingiz? Yani demoqchi o'g'lim 2014-2016 yıllardan keyinki çoğun özgürüşler bulup muş vaqtini deb baqılı. Bunu elbette biz bıraklam özgürüş deb qarasak bo'lmaydi. Bu ezelden bo'lib kelayotgan bir siyosetninki davomisi ham bu kuchlangan bir davr deb qaradim. Men shu yerdagi vaqtlarimda, men baga vaqtlarimdami shunday ahvollarni ko'rganman burungi vaqtlarda. U yerdagi muallimlar bo'lsin, akademiklar bo'lsin, hammasi shu vaqtlardan boshlab Xitoy tilini o'rganish kerakdi. Xitoy tarixini, Xitoy madaniyatini o'rganish kerakdi. Ham shuningga agish shart qilinadi. Yani Uyg'urlarninki bugungi kundagi masalanga bu Uyghur maktablardagi Xitoy tilini o'rganishdi, burundan tatib bor, ammo bugungi kundagidek butunlay masalan tilni Uyghur tilidagi o'qishlarning bo'lmasligi yoki tarixiy kitoblarningki bo'lmasligi, darslik kitoblarningki degandek bu taraflarda jiq o'zgarishlar bo'lgan bo'ldi. Ham undan keyingi vaqtlarda nurg'un kitoblarni ko'ydirishlar bo'lib keldi. Masalan, yolg'iz Qur'on kitoblar emas, boshqa kitoblarmi ko'ydirildi. Bu vaqtlarda bugungi kunda yana yolg'iz dinlar emas, adabiyot san'atmi nihoyat cho'ng hujumga uchradi, ham cheklashga uchrab kelyapti. What arises from that then is whether what is underway here is an attempt to adjust populations or an attempt to eradicate Uyghur identity. And I wonder if you could reflect on that for the tribunal. Bir minut yana bir ovoz buzg'untuda. Which it is. I think you guys can understand what it looks like. And it looks like the eradication of identity combined with overwhelming an attempt to achieve overwhelming population and domination of population. The fact that birth rates, we heard, I think in the June hearings, figures of birth rates of Uyghurs have plummeted to practically zero in some areas. And so clearly, there's a third element, which is the physical elimination of, if you like, it seems to be a wish to remove them physically as well without actually killing them, that is to say, stop them being born.
Thank you. What, in your assessment, then, are the economic drivers? Sizin tədqiqatınızdan görə bugünkü gündəki iqtisadi tərəfdə qandaq bir əhval astıdır. Bu rayon strategik tərəfdə intayın mühim bir ornu var. Çünki bular Asiya və Avropa üçün soğuduğu çıkıdığan bir işik dervaza. Bu yerdə yol olsun, poyuz yolu olsun, uzaqça ulanğan. Hem Xitayninki bu bir yol, bir belbağı siyasetininki en asaslıq coğrafilik orunlardaki bir rayon. Bu iqtisad taraqqiy qilishi mushu rayonninki tinchlik bilan bevosita munosabatlik. Bu rayondagi har qanday bir siyosiy yoki tinchlik bo'lmagan vaqtida Xitoyninki iqtisodiga bevosita ta'sir yetkazadi. En axırkı vaqtlarda, bağa vaqtlarımda bütün Orta Asiyalıqlar o yaxtı mümkün küretti. Hem bugünkü vaqtlarda mı bu Orta Asiya devletleri bilen bu rayonninki o'ttirishidagi munosabatlardan qaraganda Orta Asiya devletleri mi nayt qo'qab turdi. Çünkü bular o'zining iqtisodiy va siyosiy tarafdan bog'lanib kelishidan ansiraydi. Bu Xitoyninki bugungi siyosatida yolg'iz g'arbni yoki ya'ni Xitoyninki g'arbi deganni taraqqiy qildirish maqsadidan boshqa siyosatlar bor albatta. Ammo bu yoqda mayli paxta ishlab chiqarish olsun, boshqa metallar olsun, boylik tarafdan zo'r bo'lganligi uchun bu rayonni g'arbni taraqqiy qildirishga to'liq asosliq yerlarim bor. Albatta Xitoy oldi bilan g'arbni taraqqiy qildirmay, o'zininki sharqiy Xitoyni taraqqiy qildirgan. Rahmat sizga. Sizdeki bizga yo'llab bergan uchurlaringizga ko'p rahmat aytamiz. Shuningga asosan bugungi şu rayonninki bugungi siyosiy ahvoliga asosan bir savol so'ramoqchi. Siz nima uchun hozirgi rejimni bugungi şu sordu, siz qayerdan o'qidingiz buni deb, men o'qigan yerini masalan şovinistlarninki CCP'ninki sizningki bizga yo'llagan xabaringiz maqolangizniki 10-betidagiga asosan da'votiman. Shu o'rinni bir tushuntirib bergan bo'lgan bo'lsangiz. Shundoq. Men bu yerda demoqchi bo'lganim, bu yerdagi iqtisod tarafda taraqqiy qilishi bu rayonninki tangpongligini yoki muqimligini saqlashda nihoyatda yaxshi bo'lganligi, agar buni bu yerda bir Xitoy ideologiyasi buningki oxir ko'rinishiga baqlangan deb qaraymiz. Agar bunda dinniy va milliylik kuchlanib ketib qolsa, yana Xitoy tushuninki taraqqiy qilishiga yoki amalga oshishiga to'sqinlik qilish mumkinchiligi bor demoqchi edim. Rahmat sizga. Siz insonlarninki normal sosial hayotidagi bir-biriga ishonish va sizningki bugungi ahvoldagi odamlarning bir-biriga ishonmaslik ahvollari bilan qadimgi konraq davrlardagi shimol va janub tarafdagi hayotda, ya'ni
arasındaki ahval o'ttirsidagi farqlarni tushuntirib beradigan bo'lgan bo'lsangiz. Well, it was my impression. Meningki tushuncham bo'yicha bo'lgan vaqtida men shu yerdagi vaqtni ko'proq asos qilaman albatta. Masalan, sharq tarafni misol qilaylik. Masalan, ichkir Xitoyga yaqinroq taraflarga misol qilib aytsak, u tarafdagi xalqlarningki Xitoyni tushunishi ham Xitoy tilini bilishi janub tarafdagi qaraganda yuqoriroq. Janubda yashagan turkiylarga qaragan vaqtida meningki bu kitobda tinchlik bo'lish uchun bir-biriga ishonmaslik sabab bo'lgan deb qarashim. Chunki buning tuvanlik darajasi bo'lgan bo'ladi. Gerçi adam yani Türkiye'yle üniversiteler Xitoy tili o'qib Xitoy tili ma'rifati cho'ng bo'lgan bo'lsa-mu, yana ham ularga ishonmaydi. Hukumat faqat Uyg'urlarmi yoki yerliklar o'zining xizmatini saqlab qolish uchun shu hukumatningki ishonchdan ayrilib qolsa, xizmatdan ayrilib qoladi. Shunlashqa hukumatni yoki xanlarni ishontirish uchun doim tayyor turish kerak. Bo'lmasa ularning o'rniga ko'chmanlar har doim hozir. Yana bir tarafdan bu yoninki tinchlikligini o'zininki bexatarligi to'g'risida aytishga to'g'ri kelsa, Uyg'urlar hamda yolg'iz xanzolar bilan o'ttirishidagi ishonmaslik masalasi emas, o'zaro ishonmasliklar mavjud bor bugungi kunda. Chunki o'zlarininki bexatarligi uchun har qanday birisiga ishonmaslik bir xil sharoitini shu yaratdi. Masalan, bir misolga bir Xitoy Uyg'ur tilida so'zlaydigan bir Xitoyni ben uchrashgan edim. U ko'rgan vaqtimda u nihoyatda yaxshi Uyg'ur tili so'zlaydi ekan, o'rnini unutib qoldim, nari ko'rashganligimni. Men shu ashaqdagi vaqtlarimda faqat shu nihoyat to'liq mukammal Uyg'ur tili bildigan bir Xitoyni ko'rgandim, shu birini ko'rgan. Yani o vaqtlarda Xitoylarningki Uyg'ur tili o'rganishi bilan o'rganishidagi farqlarning selishtirmasida, yani har ikkala taraf bir-biriga o'zlarini ishontirish uchun shuni qiladi. So that was a sign of, but the numbers who actually do it, I think, is very. Burungi vaqtlarda xeli ko'p fanlar Uyg'ur tili o'rgangan, ammo ular yetarli emasdi, ozdi. Bugungidek Uyg'urlarning Xitoy tili o'rganishdek emasdi. Bugungi kunda Uyg'urlarning kimligini yo'qotish siyosati qo'llanadi. Masalan, Jungo Kommunistik partiyasining sizcha, ya'ni Jungo Kommunistik partiyasi bu siyosatni o'ziga maqsad qilgan bo'lsa-mu, bu to'g'risida aniq bir chiqqanlar bor. Qaror. Ya'ni ochiq xalq uchun. Bu deydi ba deb qarayman, chunki ular oldi bilan masalan o'ziniki siyosatida yerliklarning til, adabiyot san'atlarini qo'g'dash kerak degan siyosatlar bo'lgan bo'lsa-mu, men shunga ishonamanki, Han shovinizmniki, Xanzo shovinizmlarningki bir siyosati, ular bu xalqlarni qilayotgan ishlarini yoshirish uchun sana men bir huquqni beryapman-ku degan mushu nayta az bir qismliq muzey adabiyot san'at tarafda bir huquq berganda ko'ringani bilan bu shovinizm
ki o'zining maqsadini yoshirish uchun ko'rsatgan bir narsa. Masalan, bu Sovetlar davridagi siyosat, masalan, O'rta Osiyoga yurgizgan siyosatlar o'xshash deb qarasak bo'ladi. So I've called the policy ambivalent, ambiguous and ambivalent, because it's varied so much over time. It's from a sort of idealistic, as I say, Bu yerdagi yurgizayotgan bu siyosatni acceptance and welcoming and even pride in these cultural minorities, provided they stay. siyosatni tushunishimiz kerak. Ya'ni bu xan şovinistlari Uyg'urlarningki ma'lum bir nimadan o'zi faxrlanadigan bir holatini ko'rsatishga bir yo'l qo'yib qo'ydi. Shunglashqa hech bo'lmagan vaqtida shu o'ziningki naqshi usul san'atidan bo'lsa-mu faxrlanadigan bir holatni ko'rsatib qo'yib turib, o'ziningki millatlar barobarligi degan siyosatida bu huquqlarni berayotganligidek bir holatni shakllantirishgan bir siyosatni yurgizayotdi. Rahmat sizningki javobingiz uchun. Thank you very much. That was very informative. Siz uchun oldindan rahmat aytaman. You were slightly hesitant about the BRI working. I just wonder whether you could expand on that. You said it was Siz BRI deb bir xizmat to'g'risida dedingiz, ya'ni masalan bir yo'l bir balvog'mi shu siyosatmi deb demak to'g'ringiz shu. Endi bu siyosatda masalanga jiq mablag' solib taraqqiy qilayotgan davlatlarningki taraqqiyoti uchun dunyoning har qanday yerlariga, ya'ni bir yordam qilayotgan holat bilan shu yoqdagi o'ziniki huquqini yurgizish maqsadiga yetish ham o'zi bergan shu iqtisodiy yordamlar orqali o'zining shu yoqdagi bizneslarini kengaytirish. abroad and obviously with Xitoy boshqa davlatlarga iqtisodlarni sotdi. where's it getting it from? Mening bilmoqchi bo'lganim Xitoylar bunchalar pulni nerdan kelayotgandi? Making that Bu pulni qandoq tepib, produce so much shunchalar jiq pulni qandoq tepadi? Albatta men buningki mutaxassislardan emas. Ammo Xitoyningki Amerika bilan bo'lgan savdosidan kelgan foydalar nihoyatda yuqori deyishga bo'ldi. System of lending, the so-called shadow banking, which is a persistent problem there in the new China. That is Ya'ni bugungi Jungoningki bir bank sistemasi bilanmi bevosita munosabatlik. serious worries as one is going on at the moment about one big company which seems to be running out of money. Masalanga I should have made a note. meningki bilganimdan ko'ra cho'ng bir shirkat ehtimol yaqinda Xitoyda nim bo'lib ketishi mumkin, yo'qolib ketishi mumkin, chunki bankisi hozir nim bo'lib qolgan, bo'sh bo'lib qolgan o shirkatningki Postponing it because of their tremendous positive trade. chunki mushu bankadagi pullarning hammasi Xitoyningki bir bilan bo'lgan mablag' bo'lgan munosabatdagi mablag' selingan pullarning hammasi shu yoqqa ketdi deb qarayman. Ammo albatta men buningki mutaxassislardan emas, xato deyishim mumkin. Turkic peoples are presented to the rest of the Chinese population. You refer on your page 6. Sizningki bizga yo'llagan maqolangizningki 6-betida And dangerous. And bu rayonda on page 10, bu yashashninki bir xil xatarlik ekanligi 10-betda reverting to the theme jimda that they're naturally backward, superstitious. rejimninki ahvoldan qaraganda taxidimmi bu qo'rqinchli ahvolki bakrak yomon bo'layotganligini debsiz. Mushtingda siz biz yana bir o'zingiz uchratgan yoki bilgan Xitoylarningki mushu rayondagi xalqlarni assimilyatsiya qilish yoki yo'qotish siyosati to'g'risidagi nihoyatda kuchli bir isbotni ko'rsatib beramiz bizga. Men hozir sizningki deganingizni agar to'liq tushungan bo'lsam, aniq mush bo'lganligi uchun deb bo'lmaydi. Chunki buni har tarafdan ko'rishga to'g'ri keladi. Har tarafdan ko'rgan vaqtida mukammal bir
o'rin kelib turib bir maqsadni tushungan bo'ldi. Bu meningki yozgan maqolamdagi bu qarorlarning olgan bu so'zlarimning hammasi nurg'ulg'an akademik tadqiqotchilarningki tadqiqoti asosida Xitoy rejim siyosatininki mushurayindagi maqsadlari asosida analitik maqsadlar asosida yozilgan. Мәсәләнгә нургын мәсәлән бу yerдәге юктылыш сиясәтенә minority peoples that they feel they're being treated rather than the messages that you feel are being picked up, presented to you from Han Chinese. Yani muşu rayında yerlik Türkiye xalqlar bilan Xitoylar o'rtasidagi munosabatda Xitoylarningki alohida imtiyozli ekanligi to'g'risidagi tushuntirishlaringizni yana bir anglagan bo'lsak, albatta men Tibetga bo'lgan vaqtimda men buni bekaraq Tibetdan bir tushuntiray. Masalan, Tibetda Tibetliklarni meni ko'ramdan o'zimni ko'rishidan ko'ra, masalan men nayt jiq hurmat qilishdim Tibetliklar tarafdan. Ularningki nayt soddaligi o'zininki xarakteri boshqa urf odatlarda bo'lsin, nayt uzun yillik bir traditions bo'lganligi uchun urf odati garchi Xitoylar Barbarian Yavaylar deb atagan davrlarda bo'lgan bo'lsin, Tibetliklar ulardan jiq farqli edi. Ularni Mongollar, Manjulardan farqli ko'rish kerak. Mongollar nayt urush qildigan bir xalqlar. Ya'ni ama Xitoylarningki yoki Xanlarningki mushular, Manjular va Mongollar, Tibetlar o'rtasidagi nimasida Xitoylarningki, ya'ni Xanjularningki nimasi bek kuchlik kulturi va shunglashqa ularningki boshqalarni o'ziga singdirib olish mumkinchiligi naytki kuchlik bo'lgan bo'ladi. Ama bu Xanjular nayt uzun yillardan shu ko'chman xalqlarningki boshqarishida bo'lgan bo'lsa-mu, ular o'zining mavjudligini saqlab qalaolgan bir xalq. Sizdinki 9-betingizda ayollarga yurgizgan ayollarni dafsanda qilish uchurlaringiz to'g'risida bir tushuntirish bergan bo'lsangiz, ya'ni bu turkik ayollar uchun Xitoylarningki, Xitoy erlarininki yomon niyatlarini demoqchi shundaqmi? Ha, shundaq. Masalan 2002-yildagi bir uchuringizda shundaq yozgan edingiz. Ammo bugungi kunda biz Xinjiangda taqdimmo bekrak bundaq hodisalarning bo'layotganligini ko'rib turyapmiz. Masalan nayt masalan ko'p kamplarda nayt 90% erlar borligi, lekin o'ylarda bo'ytaq qolgan ayollarning ko'p qolganligi bilib turyapmiz. Mushu ehtimol Xitoylarningki mushu majburiy to'y qildirish yoki bo'lmasa bir seksual maqsadlari uchun mushunda qoldirilgan deb qaramsiz. Mushni bir tushuntirib beradigan bo'lsangiz, ya'ni Xitoyningki qanday bir siyosati mushu? Yana birisi Xitoylarningki planliq tug'ut siyosati. Xitoylarda mushu bir planliq tug'ut siyosati tufayli o erkaklarning ko'p bo'lishi sabablik mushundaq bir sharoitni, mushundaq bir ahvolni shakllantirdimi? Masalan, Hindistonda mushundaq bir ahvollar bor. Siz mushni o'zingizningki tajribalaringiz asosida, ham tadqiqotlaringiz asosida bir tushuntirish bergan bo'lsangiz, bu rayonga ko'plab Xitoy erkaklariningki kelishligi maqsadi shumi? Shu turkik ayollarga bosqinchilik qilish degandek yoki bo'lmasa shulardan o'ylanish degandek ahvollarni so'zlab bergan bo'lgan bo'lsangiz. Masalan, Shirayninki tarixdan qaragan bo'lsak, qadim
bütün qo'zg'alanglar yoki bu mushtarabdagi qarshiliklarning hammasi Xitoylarning Xanzularningki yerlik ayollarga qiz ayollarga qilgan yomon niyatlari tufayli qo'zg'alishlar kelib chiqqan bu rayonlarda. Men bilishimcha hozir o'xshamagan rayonlarda shunga o'xshash nihoyatda jiq hikoyalar, har xil so'z cho'chaklar bor, taraflarda bo'lib turibdi. Men sizning so'ragan savolingizga javob berishdan sal qiynalaman halolda. Ammo bugungi kunda mening bildiğim majburiy to'y qildirish siyosati yuz berayotganligini bilamiz albatta, bo'lyapti. Bu albatta hozir bir yangi ahvol emas amaliyotda. Bu aşı Zozongtang davridan boshlab shunday majburiy to'y qildirish siyosati bordi. Aldılan nurg'unlagan qizlar majbur holda Xanzu erkekler bilan to'y qildirishga majburlandi. Agar ular to'y qilmasa, oilasi xatar ostida qoladi. Ailesi majburlanadi ya qo'rqitiladi. Nayt ko'pligan Xitoy ko'chmanlar bor bu rayonda. Ko'chman ishchi Xitoylar, Xanzular. Bular gerçi xizmatga keldi deyilgan bilan bularningki maqsadlari birinchi Uyg'urlarning xizmatini elib olishdan sirt, egallab olishdan sirt, ya'ni Uyg'ur yoki yerlik ayollarningmi nayt kuchlik xatari bor. Agarda Uyg'ur ayollari amaliyotda bek o'zini qo'g'daydi, bularga yo'l qo'ymaydi normalda. Ammo bugungi kunda nihoyatda ko'p erlar turmushga so'langanligi sababli nurg'un ayollar sirtda. Bugungi kunda shu talmish Xanzu do'stlar har qaysilarini bularning uylariga o'rnashtirishdagi maqsadlariga men gumonliq qarayman. Şunlaşqa men bu yoqdagi ayollarningki nihoyatda xatar ekanligini men shunday deb o'ylayman. Albatta men sizga aniq qilib mandaq ish bo'lgan deb bermasam-mu, aniqki bugungi kundagi bütün Uyg'ur ayollarga bo'lgan tug'ishni cheklash siyosati bir yaxshi bir nimaga ep bormaydi oqibatga deb qarayman. Yana savolim. From what I've read, and because the system didn't exist when I was there, they're mostly men who were introduced into these families. Mening bilishimcha bu ayolning so'ragani ko'proq shu oila do'sti bo'lib qolganlar erkaklar shundaqmi? Mencha shundaq. Bu oila do'stlari, qo'shmoq oiladagilarga bo'lganlar ko'plarni aytdi, erlar ko'proq. Agarda bu ayollar shularki yo'l qo'yish mumkinchiliklar bo'lishi mumkin. Bütün ailasi bo'yicha turmush yetish yoki tuqunga uchrash mumkinchiligi bor. Ham shu jazoga uchraydi. Shunlashqa ularni mush yo'lda majburlash mumkinmi? Uni yaxshi men sizga javob bermayman. Mumkin, albatta shunday bo'lishi mumkin. Yana birisi nihoyatda ko'p Uyg'ur qizlar ichkariga avatildi. Ya'ni atalmış zavodlarda ishlab chiqarish, turmushni yaxshilash degandek sabablar bilan men 5-6 yillar burun anglashimcha ichkariga yo'llangan Uyg'ur qizlarningki pashlik kasallanganligi to'g'risida xabarlarni olgandim. Rahmat. You and indeed others, including Professor Roberts, have identified that there have been acts of violence
perpetrated by Uyghurs. The authorities have characterized this, particularly since 20 years ago today. Xitayninki 30 yıllar burunqi özgürüp atqan bir siyasatida terrorizmga qarshi degan bir şuar astida özünün siyasatini yürgüzüp atıdı 30 yıldan zamanca. Siz bu siyasatlar to'g'risidagi bir nima tushuntirib bergan bo'lsangiz. Men degan shu gapimni qayerdaligini deb bergan bo'lsangiz, men shundan qarab turib javob bergan bo'lsam. That point. This is a very difficult question. Bu bek qiyin bir savol. Bunga javob bermekmi nihoyatda qiyin bo'ldi. Men bir misolni keltirib tushuntirish qilay. Amaliyotda biz haqiqatda qandaq bir ish bo'lganligini bilmaymiz. Masalan, buniki asosliq bizni egillagan xabarlarimizning hammasi nihoyatda siyosiy ko'rinishlik xabarlarni biz ko'ra olamiz. Masalan, Uyg'urlarningki Jungoning ichidagi bo'lgan qarshiliklarini biz buni tushunadigan bo'lsak, o'xshash bo'lmagan ikki xil reallikni ko'ramiz. Birisi yerliklarningki tushuntirilishi, yana birisi hukumat yoki partiyaninki tushuntirishidan iborat ikki narsa. Asli zot qandaq bir ahvol aslida bu ishlar yuz bergan deganni men sizga aniq tushuntirib bermayman, ham tushuntirib bermak tez. I'm trying to get to why I say that these are retaliatory. Men nima uchun bundaq bir tushuntirishni aytdim degan vaqtida. Let me just say, you take the word terrorism. Masalan, terrorizm degandan boshlab tushuntirib men baqili. What we mean by terrorism is, I think we know what we mean. Biz terrorizm deganning nimaligini biz tushunamiz. Ya'ni terrorizm gunohsiz odamlarga yoki to'pliqqa hujum qilish yoki ularga kuchlik nimbaishlik yoki bo'lmasa hukumatga har xil yo'llar bilan qo'rqitish bir holatni shunday deb qarab bo'lsak, keyingi vaqtda jihad, mollalar degandeklar bilan munosabatlik ahvollar kafamizda bir terrorizm tushunchasi bor. Yani birisi Falastinlarning harakatlarini biz yana terrorizm kategoriyasiga kirgizamiz. Masalan, bugungi kunda yana mustaqil kuchlar bor qaysi davlatlarda, ularni bir xil terrorizm kuchi deb qaraymiz. Masalan, mencha ISIS, Al-Qaida deganlar bular terrorist bo'lish kerak, chunki bular gunohsiz odamlarningki jinni olyotidi. Xitoylar mushu terimni nihoyatda tezlam qabul qilib oldi. Shunlashqa terrorizmni nihoyatda yaxshi foydalanib, o'zi yaxshi ko'rmagan narsaning hammasini terrorizmga bog'lab turib tushuntiryotidi. Men aniq deb bermayman. Nima uchun shu Jungoning ichida bo'lgan shu qarshiliklarning sababdan bo'lganligini albatta hech kim uningki zodi nima uchun qandoq chiqqanligini deb bermaydi. Bu masalanga ayollarga bosqinchilik qilgandek o'zining ayollar dafsandek uchraganligi uchun qarshilik qildimi yoki umumiy bir millat xarakterlik dafsandek uchraganligi uchun qarshilik qildimi, uningga birim demak ta'sir. Masalan, Urumchidagi 2009-yildagi qarshilik namoyishini deydigan bo'lsak-bu, u nihoyatda teshliq bir yo'l bilan boshlangan, ammo ichkirdagi Xitoydagi bir Sharq Janubiy Xitoydagi bir Jungodagi bir Uyg'urlarningki o'ltirilganligi to'g'risidagi bir sabab tufayli bular qo'zg'algan. Buningda har xil tushuntirishlar bor. Sosyal medialar orqali bularga yetkazilgan. Shu sababli nihoyatda ko'p odamlar Urumchiga kelib bir qarshilik ko'rsatgan.
Mesela bizdeki kögünümüzün dünyanın hem yerine bek teşvik kılıvatkan bir resim var. Onun da bir Xitay ayalınınki yüzüge kallını sürüp çıkan bir foto resmi dünyanınki her kaysi medyalarda bek taraldı. Meninki tedqiqatlarımdan göre bir şu London'daki bir köçmenninki ağızdan egelleşimçe bir ürümçiden kelgan bir ayol siyosatpanalik tilgan mishaqda uniki deb birishcha qandaq bu ahvollarniki qandaq bo'lganligini tushuntirishlar bir vaqtda bu ahvolniki Xitoylarniki tunishtirgandek emasligini tushundim. Keyingi vaqtlarda Xitoylarningki hukumatningki bu namoyishlarga o'q chiqarishi qatorliq ahvollar albatta bir qandaq bir namoyishga o'q chiqarishniki to'g'ri emasligini hammamiz bilamiz. Masalan, u kuz kechda nima ishlar bo'ldi, janubdan kelgan, ya'ni Urumchining janubidagi Uyg'urlarga qandaq ishlar yuz berdi. Ularningki masalanki Xitoylarningki nimalarga, restoranlarga, biznes o'rinlariga hujum qilganligi bekrak ko'rsatildi. Ya'ni bir shu ikki ayol yuziga qon surib olgan bir ikki ayol Xitoyningki resmi bekrak tashviq qilindi. Biz mush ahvolningki zodi qandaq yuz berganligini, zodi qandaq bir ahvol ekanligini bilmagimiz, amaliyotini bilmagimiz bektat. Ama nayte aniq bo'lg'ini biz ko'raligimiz, bilaligimiz bu Kunmingdagi Uyg'urlarningki Xitoylarga qilgan hujuminingki zodi qandaq bo'lganligini biz aniq bilmaymiz. Ya'ni Uyg'urlarningki pichoq bilan Kunming poyezdansida qilgan bu hujumlarni albatta uni mening tushuncham bo'yicha qaraganda uni bir terrorizmdek ko'ralayman men uni. Uni bir terrorizm deb tushunish mumkinchiligi bo'lishi mumkin. Ammo meningki demoqchi bo'lganim bu maqolamda yoki meningki tadqiqotimda yani sen o'zingninki bir ikki dushmanninki besvag'uchi va besvalanganlar o'ttirsidagi bundaq bir ahvol ostida bu narsani tushundirmakmi bektas, chunki sen bosqinchilik uchrasa oilangdagilar turmularga qilinsang, ya'ni bundaq ahvolda har xil narsalar bo'ladi. Albatta bu yerda ba'zi bir portlash buyumlarini o'g'irlab yoki qurollarni o'g'irlab military yoki askariy nimalarga hujum qilishdek ahvollarni ham angladik. Ammo bu dunyoning hamma yerida bo'lib turayotgan bir harakatlar. Boshqa yo'qmi? Sen mush bo'lib turayotgan butun hamma ahvol bir narsani unutib qoldim. Men shuni yetkazib deyitay. Men aniq kuni esimda yo'q. Men bir qarab qo'yqani. Bir uydan 3 kishi Tiananmenda mashinalarni hujum qilgan bir onasi, qaynonasi, ayoli, o'zi degandek bu 3 kishimi unutib qoldim munosabatini. Ammo bir 3 odam bir mashina bilan hujum qilish bu qandaq bir terrorizm harakati deb tushuntirishimiz kerak endi buni. Bu qandaq gap, bu qandaqsiga o'zining qaynonasini, ayolini, o'zini qo'shib hujum qildigan bu qandaq bir terrorizm. Nima uchun bularni bir gap bangda? Mushundaq nurg'un savollar bor. Masalan, men bilmoqchi, bek bilgim keldi buni. Bu uch odam nima uchun beka bu nima uchun bir oila odam qaynonasini, ayolini o'zini olib berib 18 dak odam o'ldirildimi? Shundaq bir ahvol yuz berdi. Hamda buningki zodi nima voqeligini bek bilgim bor meningki. Bu qandaq bir terrorizm deb tushunishimiz kerak. Men yana demoqchi bo'lgan gapimga qaytib kelay.
Men mushu yuz bergan bütün mushundaq ahvollarni bir tadqiq qilib ko'rilgan bo'lsak, o'xshamagan vaqtlarda shakllangan mushundaq bir ahvollarni men bir xil o'zaro nima deymiz bir o'zining haq-huquqini qo'g'dalmagan ahvol ostida yuz bergan ahvollardek ko'raman herhalde. Mr. Sabi, I know there are a couple of alterations to the timetable today, and I see we've exhausted the hour allocated to this witness, but I'd certainly have two questions I might like to ask. Meniki Sabi efendi, mening ikki savolim bor. Men bir ikki savolimni so'rab olsam bo'lamdi deb so'radi Jeffrey Nice efendi. Yani azraq bir vaqt uzartish mumkinchilik bormi? Vaqtimiz bormi? Men ehtimol yana 10 minut bera olishim mumkin. Shu 10 minut ichida so'rasangiz bo'ldi savolingizni. Rahmat sizga. Men bir ikki savol so'rasam bo'ladimi sizdan? Tyler efendim. Men ikki savol so'ramoqchi sizdan. Qisqaroq javob bersangiz, chunki bizning 10 minutlik vaqtimiz bor. Buning ichida yana boshqa so'zlaydigan narsalar bor. Va birinchi savolim kitap sizniki yo'llagan nimangizda, uchurlaringizda bir uchuri berilgan. Bu yoqda Xitoy va Uyg'urlar o'rtasidagi munosabatda Xitoylar bilan Uyg'urlar o'rtasida hech qanday genetik munosabat yo'q deb yozibsiz. Ras shundaq munosabatmi? Uyg'urlar Türkiye xalqlar hisoblanadi. Bular shimol tarafdan kelgan. Bular nayt ko'plari Hindiston yoki O'rta Osiyo xalqlari tarafdagilar bilan nayt ko'p to'y qilish shakllangan, ya'ni Indiya Yevropa xalqlari bilan. Ya'ni mening savolim aslida burungi vaqtlarda Xitoy yoki Hanzo erlarniki Uyg'ur erlarga, ayollarga bugungi mushu to'y qilishi Xitoylar bilan Uyg'urlarningki mushundaq majburiy to'y qilishi Xitoylarning genetikini o'zgartirish bir maqsad qilingan deb qaramsiz deganda men unda bilmayman. Tungi bir savolimizda yoki bir suhbatimizda meniki the Shanghai Agreement of 1996 yildagi Shanghai birlikki nizomnomasiga asosan yoki ehtimnomasiga asosan bu bir yo'l bir belbog' siyosat, bugungi bu siyosat bilan was the persecution because they were Uyghurs, or was the persecution because they bu Uyg'urlarningki, ya'ni mushu rayondagi Uyg'urlarningki ya'ni jazolanishi yoki bo'lmasa mushundaq bir ahvolga uchrashi, bugünkidek yomon ahvolga u Uyg'ur bo'lganligi uchunmi? Ya'ni Uyg'urlarni bugun mishaqdagi bu kunlik qilishi mushu Xitoyning bir barbaq bir yo'l siyosati sebep bo'lganmi desa? Men bununla ha deb javob beraman. Yana birisi bu rayondagi problem nima sababdan bo'ldi? Bu sho'la Uyg'ur bo'lganligi uchunmi? Ha. Bu rayonning egisi kim? Uyg'urmi? Ha. Mushundaq bir sabablar mushundaq shakllangan. Mening bir savolim Xitoylarningki janubda shimoldagi, ya'ni shimol-Xinjiangdagi o'xshash emasligi to'g'risida so'zladik. Mushuningda
actually they think they're breaching even their own conception. Mana әгішенбей қалдым. I can't tell you what they think human rights means to them. Мен Xitaylar bu Cungo hökuməti üçün insan hakları degandan keyin niməni bildirganligini deb bilməyəm. Ular qandaq düşündü insan hakları degan bu ayrım bir məsələ. They don't have the same idea of human rights. Amma mening bildiğim ular bilan seninki tushunchang buningga bo'lgan naiti o'xshamaydi albatta. Buningga bo'lgan tushuntirish. Muhimi aşu Cungo'da hükümet xalqning nima qilish xohishi emas, hükümetninki nima qildirish va nima qilmoqchi bo'lish xohishi muhim u yoqda. Biz tushundigan inson haqlari degan tushunchani ular undaq tushunmaydi, ham shundaq sifatda bir tushuntirish ep bo'lmaydi u tarafda. Bugünkü gündə hökumətninki Uyğur məsələsi bir xil kanser, yəni bir xil rak kasalligi, mushu Uyğur kasalligini yo'q qilib etməsək, bu bizninki cəmiyyətimizdəki bir xil kasallik deb qarab, bunu kesib tashlash kerak degan bu qarashni biz janubdagilar biz tushunmaymiz. Bu qanaqasiga bir kasallik bo'lgan bo'ldi. Biz buni tushunib olmaymiz. Yan birisi 3 evilga qarshi pal harakat degan bunday bir harakatni jamiyatninki bexatarligi, hukumatninki siyosiy maqsadlari uchun berilgan bir shuar bu deb qaragam shundaq. Chinese who've spoken as if minorities are not just colorful, subdivisions of the Chinese people, but are actually have a status of their own. Whether they call it human rights, I don't know, but they would. Mayada egişemey qaldım mananki. Avaz kelib ketib qabatıdı. Then on a different subject, you wrote the book, as Council mentioned earlier, and have written extensively about China and this part of China. Siz mushu ayın haqqida bir kitaplarni yozgan, buningda tarixdagi yozilgan kitaplarga qaragan vaqtda nihoyatda farqli bir kitaplarni yozgan, mazmunda yozgandingiz. Sizningki mushu kitaplarınızga Cungo hökumətininki göz qarashlarini çöndürüp berelegen bolsanız, men mushu kitap haqqida bir qancha yerda so'zladim. Meninki shu suhbatimda Xitoy konsulidan odamga qatnashgan amaliyotda ular mening bilan so'zlashmadi deb deyman. Ammo Xitoy o'quvchilar Bana deyişçe, ular mening kitap o'qigandan keyin kitapda bo'lgan ishlarninki mavjudligini, ishonmaganligini, bundaq ishlarninki bo'lganligiga ishonmaganligini aytdi. Ular Xinjiang to'g'risida hech narsa uqmaydi albatta. Sizga nəhayət köp rəhmət Tyler əfəndim. Sizga nəhayət köp rəhmət bütün vaxtınız üçün. Köp rəhmət Tyler əfəndim. Əmdi yeni bir guvaçımızı təklif qılımız. Bu bizdeki gün tərkibimizdə yoxdur, amma panel to discuss with Mr. Trump the organogram. Bu vaqtincha qo'shilgan bir intervyu. Suhbat yana guvohlik.
Dr. Nana Trump's expertise is in the study of political violence committed through mass atrocities and in transitional justice in post-conflict societies. Dr. Trump studied political science at the University of Zagreb and Trump xanım Zagreb Üniversitede Nederlanda, Amerika degan o'xshamagan mamlakatlarda Yevropa tadqiqoti degandek nurg'un munosabatlarga kasblarda o'qigan, yaqin o'qituvchilik qilib bo'lgan. Keyingi vaqtlarda Serbiyadagi Srebrenica tadqiqotiga, Srebrenica voqeasining tadqiqotida qatnashgan. She worked as a researcher on the leadership research team in the office of the prosecutor at the International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Yani Yugoslaviyaniki yurgizgan kriminal siyosati ustida nayt ko'p Miloshevichning ustidagi ko'p tadqiqotlarni yapgan. Trump xonimningmi bu Uyg'urlar haqida yapgan ko'p tadqiqotlari bor. Dr. Trump bizga ikki hujjat haqida to'xtaldi. Birinchisi Tobin apandininki Xitoy Kommunistik Partiyasi va Jungo hukumatidagi yana yani odam ichki organlarninki ahvoli haqida bizga tushuncha berdi. Ham biz buningga bir qiziqamiz. Bugun Trump xonimninki shu bizning aramizda bo'lganligidan nihoyat xush bo'ldik. Thank you very much. Thank you for the invitation. I would kindly ask Usher to present the URE organogram. Before we start explaining what you actually see in front of you, men demoqchi bo'lganimni tushundirish uchun avval bir tarixiy bir ko'rinishni tushundirman. Of trying to understand the functioning of China as a state in relation to large-scale violence. Xitoyninki bir hukumat bo'lishi sifatida Xinjiang rayonida bo'lgan harakatlari ham ishlarninki qilgan ishlar haqidagi tadqiqotlarimni tushunchalarimni meniki burungi Yugoslaviyada bo'lgan tadqiqotlarimdan ko'ra selishtirib bo'lgan bir tadqiqotimni sizlarga sunmoqchiman. Bu hukumatninki shu rayonda yurgizgan bir bo'lgan yo'qotish xarakterli harakat. In commission of these crimes. So it goes actually to show intention of the state institutions and as a state. Hamda bu yerda bir davlat bo'lish bilan ham yurgizgan bir siyosatninki what is the URE structure of a state and how a state functions. And the URE structure basically is nothing else than systematization şu siyasetininki avazı üzülüp kaybettim. Law on the government, law on defense, and so forth, etc. So, what you see in front of you now is bu bir ko'rayotganinglar Xitoyninki Jungoninki bir hukumat bo'lish bilan o'zininki ya'ni harakat prinsipininki dunyodagi boshqa davlatlar bilan qanday o'xshash o'xshamasligi haqidagi bir xil diagrammasi. And again it reflects the work I was doing at the leadership research team. We are talking here about a specific type of state. This is communist state. Bu oldidan biz tushunsak, bu Jungo bir kommunistik bir mamlakat. Bu tünigin ben anlaşımdan şu kimlerden anlaşımça
yani guvohlardan, mutaxassislardan nayt ko'plar buni bir hükümet deyishdan ko'ra, sosyalistik davlat deyishdan ko'ra bir partiya davlati deganni ko'proq ta'kidladi. Bu bir qonuniy kuch bilan bir davlatdagi prezidentniki huquqni markazlashtirish kuchi, yana birisi yana bir o'rlashtirilishida, ichki qurilmasida davlatningki everyone in this room probably know who is president of China, but hardly anyone knows who is prime minister of China. And that shows how exposed those people in power are. So this concentration of power through president of the state is obvious through all these links that you are seeing. And if you follow these pink lines, they go actually from top down, and to see how state institutions actually relate and how they are connected on a lower level in a very centralized structure. And hopefully you will see that there is a continuous connection from all decisions made at the state level, and then they go down to local levels, in this case to autonomous province. So government is nothing else than enabler. These are institutions that have civil servants who usually have double positions as well as the party members, and government is executor or ministries enact all decisions made on the top level. Separate and quite elaborate pillar of power is obviously the party. And why this is very important is that actually party structure and hierarchy of the party is a backbone of the state. And now again, if we would look into this diagram and decide where decision-making process takes place, first in the sense of long-term strategic policies, then it would be definitely the party, followed up by the state, and then at the third place it would be government. So to make connection, to see, so when we as the researchers on behalf of Uyghur Tribunal, biz tadqiqotchi bo'lish suhbatimiz bilan bu Uyg'ur sudi uchun ozroq tadqiqot olib bordik. Who speaks Mandarin as well, so it was courtesy to her that we could fill up all these boxes with links to the actual documents, which some of them we translated ourselves, actually Anouk translated, and another researcher whose name I'm not at liberty to disclose. So Asher, would you please be able to click on one of these documents just to see that this is not evidence by itself, but this is actually an analytical tool. On each of these links one can click. So Anouk Veer, would you be so kind to click at one of these documents like Constitution of China to see how it works? So when you click on these links, you will immediately be led to original text of the laws that we present here. So if it doesn't work, it's fine, Anouk. So what we are now going to see is de facto organogram. Why is it so important? Because the prescriptive way Cumhuriyet'in anatomik kurulmasıda, yani devlet kurulmasındaki alaydilik görünüş bilen ameliyatdagi farqi haqida
to individuals occupying different sort of positions. Eppagan nimeleri tədqiqatımızdan görə hər qaysı hüquqdarlarınki hüquq yürgüzüşü is very often hem reflected on the situation on the ground. Bir dövlətninki tutqan siyasəti bilan fərqli qaldı. Yerlik əhvalğa asasən yürgüzdiğən alaydilikə ega. Yani bizninki bu bir organik yani organ qurulması da organik emas. Yani organ qurulması da Cumhuriyet'ninki tüzgen bu umumi bəgən bu hüccetimizden köre biz özümüzdenki hemen demekçi olğanmış o dokladninki tayarlığını hazırlagan bizninki muş tayarlagan devlet kurulmasıdaki organlar kurulmasıdaki devletin organlar kurulmasıdaki bu tayarlagan materyalimiz köplegen şu yani hüccet yaki doklat tayarlıqçılar üçün bek bir mühim materyal bolalaydı. Bu oxşumagan organlarınki münasibetleri asasında tədqiqatımızınki çıqagan yekünleri bunun da yani şəxslərninki öz alaydilikləri boyunca dövlətninki siyasətini yürgüzüb atqanlığını düşünüşkə boludu. Biz Cənub Qərbdəki demokratiya dövlətləri yoki bir diktator məmləkətlərdə bolsun Әммәсідікі оқшаш болмаған бір органикал бір organ tüzlüm құрылмасыдікі оқшымастықла болуды. Мәселен, Cumhuriyet'nin kimi öz alaydilikleri boyunca Məsələn, Şinjan'da yürgüzüb atqan bu siyasetleri ne bir kriminallik deb mümkünçilik deb qarasak buldu. Çünkü şu yaxtaki siyaset yürgüzücülərninki bir kriminal siyasetlərninki ahvallarını görüşkü buldu. Hem bunu şundaq bir kanuni javobgarlıqqa tartish mümkünçiliklerim buldu. Rəhmət sizge. Panelninki sizge sualları buluş mümkün. Thank you, Dr. Trump. Given the opacity of the de facto power structures, for the purpose of our work, in your view, how legitimate is it to make inferences about those power structures? I am not sure I could advise on this, but I would strongly Bizdeki qılıbatqan işlerimizdeki yani ki qandaq bir qarar maqullaşqa bulduğan faydasızlık rolunu sorğan men bununğa aniq bir yol göstərib bir narsa deyəməyəm. Amma şu guvaçlarınki guvalıqları hem real ahvalda qandaq boğanlığı tarixdə yoki bugungi kunda bo'lgan bu guvohlikni to'plashninki ahamiyatiniki yuqori bo'ldi deb qarayman. Tunginki Jessica xonimninki bu organigram degan yana bir organlarninki tuzilmasi haqidagi bir doklad bilan bugün sizninki yoki u ayolni o'tirib qo'ygandiki bu hukumat bilan davlat o'rtasidagi munosabat tushunchalarini tushuntirishga bergan bo'lgan bo'lsangiz biz buni so'zlashgan edik burunda
any difference between state Tününkü dokladda hükümet bilen devlet o'rtasidagi farqni yaxshi farqlandirolmagan. Amaliyotda siz qarab baksanız bizdeki yani devletdeki yani state'deki bir qurulma bilan organikal qurulma bilan aşını ko'rsatsangiz rahmat. Siz bir hükümetninki yani mana rendadim deymiz, xalq qurultayı tarafdan bulduğanlığını, başqurulduğanlığını gördük. Yani birisi onun üstüde yani bir ekşemeye kaldı mı? Men amaliyotda hükümet bilan prezidentninki munosabatini ayırıp turib qarash bek muhim deb qaraydim. Siz bir devletde bir prezident bilan bir devletninki hukukunu o'xshash holatda qo'yish farqlandirib qaralishi kerakligi bek muhim, bo'lishi bek muhim. Merkezleştirilgan hukukninki bek muhimligi yani bir kishiga huquq merkezletgan vaqtdagi o'xshamasliklarni biz suhbatlashdik boyaqi vaqtlarda. Masalan, bizde Jungoda Zhongleininki yoki bo'lmasa Prime Ministerninki, bosh vazirninki huquq doirasini so'zlamaymiz, har doim prezidentlinkini so'zlab kelamiz, chunki u yoqda shunday bir markazlashgan, shaxsga markazlashgan boshqarish siyosati bor. Bu diagramma qaraydigan bo'lsak, hamma diagrammaniki eng oxirida yuqorida Xi Jinpingga tutishib to'xtaydi. Buningda Xi Jinping bilan Jungo Kommunist Partiyasiniki o'ttirisida bir bog'lig'uchi bir boshliq bog'lig'uchi bormi deb so'raganda men Xitoy to'g'risida bu masalalarda bek ekspert emas, ammo ashuni qaraydigan bo'lsangiz, askariy kuch, partiya kuch buningda markaziy askarlar markaziy hükümetinin içindeki hem devlet içindeki deb bölünüp bularninki özara münasebetleri her ikilisi en ahırda bir kişininki başqurilishi bilan hareketlendi, ular ayrı yutilgan emas. Ovoz bek bo'sh egishmadim yana. Mikrofonni yaqinroq kelsangiz da bo'ldi deb. And you come down from the PLA, you come towards the XPCC and also towards the XUAR and various other bodies. So can we imagine the PLA being or collaborating with those bodies in Xinjiang itself? Would there have a presence? So people who have given testimonies have talked about the police, the security. Bu Xinjiang meselesinde biz sözleşkinimizde saqchilarniki hükümet yani xalq ishlariga ham shu yerdagi voqealarga bekaraq aralashganligida ko'p to'xtaldik. Ozodlik armiyasimi Xinjiangda cho'ng o'rni bor. Bularniki shu yerlik siyosatga aralashish nimasimi aralashyapti bormi? Men amaliyotda bu savolga javob beradigan to'g'ri odam deb qaramayman, chunki bu bir meningki bildiganimdan yuqoriroq tarafda, ammo men bir mening tushunchimcha har qandaq
yuqori darajalik qarorlarningki partiya organlari tarafidan yoki partiya byuro tarafidan qaror elinishi kerak. Without parallel party structure, then answer probably is yes, but yet again I'm not expert. Mening javobim chunki hammasi partiya tarafdan boshqarilganligi uchun ha deb javob beraman, ammo men bu tarafdagi mutaxassis bo'lmaganligim uchun yana aniq emas. And I appreciate you may not be the right person to answer this, but I think we probably started thinking that XUAR had autonomous in its name, but autonomous is not. As I understand it, it doesn't look from that chart as if it has much autonomy. Bizning tushunishimizda burunda UAA degani Uyg'ur avtonom rayoni degani. Uyg'ur avtonom rayoninki huquqininki biroz yuqoriroq huquqda bo'lganligini bilamiz. Bugungi ahvolida qanday ahvol bor? And this is that this whole system of complexity and federalization of China is copied from Soviet system. Jungoniki umumiy sistemasi bir xil Sovet sistemasi, ammo avtonomiya sistemasi bilan Republic sistemasi Sovetninkiga solishtirganda bu bir farqli bir ahvol. This territory belongs to minorities. Ammo mening bildiganim bu rayon asonlik atalmish asonlik millatlarninki geografik o'rni, huquqidagi o'rni. Bularninki o'z huquqini o'zi belgilash siyosat bo'yicha o'zining huquqini yoki o'zining kelajagini belgilash huquqi bor deb qaraladi Republik bo'lgan vaqtida, ammo avtonom rayon xarakteriniki Sovet qonuniga qarag'an Sovet siyosatidan ko'ra buningda belgilangan siyosiy qonunlar asosida Jungo buni qabul qilgan. Masalan, bu Yugoslaviya mo shundaq sistema edi. Buningda hamda bizningki bu yerlik avtonomiya degan bilan bu Republik deganninki, masalan, burungi Sovet republiklari degandiki, bu ahvollarda jumhuriyatlar degandikilarning farqlarida hamda bekrak tadqiqlash to'g'ri keldi. Things happening on the ground could not have happened without the approval or more of President Xi. Yani bugungi kunda bo'layotgan Does your organogram help ahvollarninki Xi Jinpingninki buyrug'isiz ham Xi Jinping bilan munosabat bo'lmaydiganligi haqidagini sizning shu organogramsi, shu nima deymiz, organ qurilmalarininki xarakteridan tushunishga bo'lamdi. Particular decisions to higher levels and ultimately to the top? Not directly, but indirectly it might. And why? Because the task before this tribunal is to investigate alleged criminal activities and atrocities. And if sotninki maqsadi shu yoqda o'tgan kriminal yoki qonunsiz bir xil hadislarninki qonun bo'lgan ishlarninki, ya'ni qandaq bir kriminallik hodisa ekanligi bilan bir tadqiqotni yoki shuni xarakterini belgilashdan iborat. Predisposes violence and criminality against individuals and groups. Bu bir mayli shaxsga yoki bir xil guruhga bir kriminal qilish, ularni yo'qotish siyosatininki qandaq bir siyosat asturda boshqarilib yoki xarakterlashib menayotganliklarini bir taraf tushunish deb qarayman. Bu yerda bu bir
bir muhim savol tug'iladi. Undaq bo'lsa, davlatga mushundaq bir kriminal berish plani bormi? Mushundaq amalga oshirish mumkinchiligi bormi deb so'raydiganga to'g'ri keladi. In this organogram, one could and should pose the questions. Mushu organigram bir savolni o'tirg'a chiqardi yana bir qatimda. Buningda butun huquqninki markazlashishi bu diagramimizdan ko'ralaydigan bir prezident, hukumat, davlat o'rtasidagi munosabatlarni bizga tushunishimizga yordam qildi. Ularning ham kimligini bilishimizga bizga tushunch beradi. Ularningki, ya'ni davlat, hukumat va prezidentninki huquq doiralarininki xarakterini bilishimizga bek yordamda bo'ladi. Masalan, bir turma gundupayninki qandaq huquqlar bo'ldi. U qandaq harakatlarni qilish mumkinchiligi va uning qandaqsiga butun bir guruhga ziyon yetkazish huquqi bo'lgan bo'ldi, ham uni qilgan bo'la oladi. Biz mushundaq bir savollarga mushu organigram orqali tushunishimizga javob topa olishimizga yordam bo'ladi. Amaliyotda har bir shaxs bu hukumatga qandaq yoq bu davlatga qandaq vakolatlik ish olib beryotidi, ham uningki qanchalik ishlash yoki huquq doirasi bor. Mushundaq bir siyosatni yurgizishdiki ularningki o'rnini bilishimiz birlarniki boshqa xallarning yoki boshqa millatlarga yurgizadigan siyosatlarni tushunishimizga foydasi bo'ldi. Setting of the Yugoslav wars, we were dealing with post-formal communist states. Yugoslaviyadagi urushda biz ya'ni Yugoslaviya bir kona kommunist bir davlat. One thing considered for genocide. Biz bir narsani tushunib boqili, masalan, genocide yoki milliy qirg'inchilik haqida so'zlasak, marionette strings for genocide might be invisible, but nevertheless the controlling mechanism would be there. Bir xil boshqarilish sistemasi mushu ovoz bek asta anglanmadim, bek moyimga qilayotgan. With a functioning communist state, is it possible bir kommunist to be invisible marionette strings for such activities? Davlat bir kommunist davlatdagi mushundaq bir qurilmadan biz shularning qurilmasidan mushu genoside'ni tushunish mumkinchiligimizga yordam bo'la olamdi. Bunga to'g'ri javob berish uchun bir nimani bilishimiz kerakki, amaliyotda davlat butun hamma har qanday bir ishning yuz berishini hukumat davlat boshqarib bir taraf kontrol qila olish kerak. Davlatningki xabarsiz har qanday bir ishninki bo'lishi mumkinchilik bo'lmaydi albatta. Yugoslaviya davlatida epaysak Yugoslaviyadagi partiya bilan armiya cleaned up in section, but actually state was using them for its own criminality purposes, and there was no partiya bilan hukumat va davlat o'rtasidagi o'zaro siyosat xarakterlarininkini men tushuna olmayman, ammo Jungoninki bundaq bir qurilmasini taqdimi inchiklab so'zlab ketolmayman. Proclamation of immediate threat of war, so we are talking about a peaceful time in a very powerful state. Biz bugun Jungodan iborat nayt kuchlik bir davlat ustida so'zlayapmiz va bu davlatning ichki cho'ng bir problemi yo'q. Bu Xitoyningki davlat butunligi, huquqlari qatorliqlar ularningki nurg'un
siyasetleri a state where we have none of these measures that would require different approach or change in use of state forces. Yani devlet kurulmasida ishiladigan qora yani deymiz kuchlarni qandaq foydalanish bilan munosabatlik. The 1930s and 1940s with regards to the Nazis, the National Socialist Party. So have you studied that state structure and how does that compare to what we have here if you have? I cannot give you answer to this. Yani sorgan sualıga ben cevap veremeyim dep cevap verdi. Dr. Trump, thank you very much for giving evidence at short notice. Sizge nait köp rahmet eytimiz. You seem to have achieved the result finishing a little earlier than expected. How long would you give us for coffee? Endi kafe vaktimiz geldi. Hamid Sabi bizge qancha minut vaqt bersiz kafe içishga? Saat 11'de başlasak 15 minutda melib bo'lamdi. Make it 15. 5 past 11. 11'den 5 minut o'tgan vaqtida qayta boshlandi. Assalomu alaykum ekran oldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar, hammalarning mush vaqti tekrar xayrlik bo'lsin. Kiravotganlar Dunyo qurultiyi to'rt televiziyasining naq maydon programmasi. Biz hozir sizlarga Angliyaning poytaxti Londonda o'tkazilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining ikkinchi qatimliq sudning amaliy ahvolini naq maydonda xabar qilyapmiz va mushu sud o'tkazilayotgan Londondagi Church House saroyidan aziz qarindoshlar. Bugün sot ikinci güne kadem koydum bunu sotninki ikinci gündeki birinci bölümü tügedi. Biraz kısa bir demleşki çıktı sot. Birazdan devam kıldı. Birazdan sotta hem de ikinci baskı sotta Türkiye'den 3 Uygur guvaçı, 3 şahit, Uygur şahit. Guvalıqni ötüdü aziz qarindoshlar, bu fursatdan qaçırmanglar. Mush fursatdan paylanib turib, stansiyamiz vakaltan mush ekran oldida bizni qo'llab, bizga madad berib, o'ltagan bütün qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimni bildirman aziz qarindoshlar. Mushining o'zimi bir qo'llash, mushining o'zimi destek biz sizlardan olamiz kuchimizni. Xo'sh aziz qarindoshlar, shu qisqa damlash fursatidan paylanib turib, biz ba'zi diniy zotlarimizning diniy o'limalarimizningki bu sot başlanğılmını 2 gün oldu. Bu sot qo'ygan bazı qarashlarni, tushunchalarini alaydi degan maqsaddan fursatdan foydalanib turib, ikki diniy o'limayimizni vaqtliq studiyamizga taklif qildik. Aziz qarindoshlar, yanımda o'tirgan efendim, balki ko'pinchalarga tanishdik. Dunyo Uyg'ur qurultiyiningki Turk islom elleridagi xizmat turiga mas'ul rais vakili, Sharq Turkiston Ulamolar birligining ma'mur raisi, bizning ulamolarimizdan Turg'unjon Alovuddin hojim, xush keldingiz. Efendim, yenimizdagi bizningki efendim bo'lsa ko'pinchalar mushu oldin qatimliq sotni izlagan naq maydondan ko'rgan qarindoshlarimiz balki xotirlasi kerak. Oldin qatimliq sot yana 6-ayning 4-kundan 7-kungacha Londonda o'tkazilgan tunji navbatlik bu sotda guvohlik bergan bizningki Germaniyadagi diniy o'limalarimizdan Habibullah Qarajim, Habibullah Ahad hojim Ataytan Germaniyadan yana bu da gerçi guvohlik bermismi? Mushu guvohlik berishga shohid o'tishga London kelgan qarindoshlarımızga madad berish, ularga jasorat berish maqsadida Ataytan yana xonim bilan kelib bu sot qatnashib o'tiribdi. Alloh razı olsun. Hurmatli Habibullah Ahad Qarajim. Xo'sh, Turg'unojim. Mana sot sizlar tunji qatam qatnashyapsizlar sotga. Bugun ikkinchi kuniga qadam qo'ydi. Xo'sh, kelsa Qarajim. Kelsa. Xo'sh. İkinci güne qadam qo'ydi. O'zlari bir diniy zot bo'lish sifatlari bilan mushu sotninki yuzlanishga qanday baholarlar, ahamiyati qanday beriladi, nimalarni his qiladi masalan tunugundan yarmi sot boshlanganda yani. Degandek o'tgan qatim shu karantin sababli kelinmagandik, yani vaqtning qisqaligidan
Bu qatam biraz yo'llar ichilib karantin yo'qkan, shuning bilan biz o'zimiz berib ko'zimiz bilan ko'raylik deb keldik. Degandek haqiqatan bu sot hayajonlarlik bir sot oldu. Çünkü bizning hozirgi vaziyatimizni bu şekilde yani xalqaro tanilgan sotchilarning din tarkib topgan bir mahkamaning bu bizning vatanimizdagi Xitoy hokimiyati jallotlari tarafidan elib berilayotgan irqiy qirg'inchilikning bu yerda sotlanishi bu bizni hayajonga soldi. O'tgan qatimmo albatta buni bizning Doq TV'ning YouTube sayfasidan ko'rdik. Ama bu qatim biz ko'zimiz bilan ko'rganimiz bu boshqacha bir olayda, boshqacha bir insonni bir hayajonga soldi ekan. Haqiqatan bu sotning g'albilik ichilganligiga ishonchimiz texmi ochdi, ham g'albilik natija chiqadiganligiga, ya'ni millatimizning erkinligi, ozodligi uchun bir foydali qarorning chiqadiganligiga ishondik. Chunki ta hozirgacha mayli birinchisi bo'lsin, ikkinchisi bo'lsin, guvohlik bergan bizning Uyg'ur guvohchilarimiz bo'lsin, mayli chet ellikli guvohchilar bo'lsin, hammasi degidek haqiqiy shaklda haqiqatni so'zlab, to'g'ri shaklda xalqaro qonunga uyg'un shaklda guvohlik berdi. Bundan inshaalloh xayrli bir natija chiqib, millatimizning ozodligiga foydali bir karar çıkışıga işindim. Rahmet, hürmetli Turg'unjon Alauddin efendim. Hoş, hürmetli Abdullah Ahad Qaracım, sizler ikkinchi qatim qatnashyapsizlar. Allah razı olsun. Yana bizga medet berish uchun kella. O'zlari ham bu ikkinchi qatim kella, o'zlarining bir tuyg'ularini anglasak, bizning muhojirat kechayotgan qarindoshlarimizga nisbatan qanday bir yurak so'zlar bor, buni bir anglasak marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dunyoning har qaysi joylaridagi Uyghur qarindoshlarım, vatansuvar qarindoshlarım, diniy ulamo qarindoshlarım ve fanni ziyoli qarindoshlarım, hammanglarga mushu Londondagi sotdan sizlarga salom. Men bugun mushu xizmat qilayotgan barliq qarindoshlarimningki mushu xizmatiga utuqlik tilayman. Alloh rozi bo'lsin. Farhat efendimlar, Baxtiyorlar, dünyadan şu bizimki reisimiz Dolqon, Rishad Abbas, Roshan Abbas ve onundan başka nurgulluğun şu bizim ziyali qarindoshlarimiz bu sotga nayt köp kuch chiqarib şu sotni açtı. Aldın qatim men guvohlik bergan. Bu qatim menmi yana şu öz ixtiyorligim bilan şu Turg'un Hacim ve bunundan başka Münkindin 20'ye yakın qarindoshlar keldi. Hammamiz öz ixtiyorimiz bilan o'zimizning moliya har jihatdan o'zimiz to'lab mushu sotga madad berish uchun keldik. Chunki bu da'vo bizning da'voyimiz bo'lganligi uchun, biz da'voning egisi bo'lganligimiz uchun mushu sotga keldik. Angliyadan va mushu Amerikadan, Norvegiyadan nurg'ulg'an qarindoshlarimiz keldi. Bu sotga nayta hayajon ichida turyapmiz. Bu qatimki sotmu ilgirikidanmi cho'ngaroq. Bu bizningki dunyodagi boshqa qarindoshlar, boshqa bizni yaxshi ko'radigan qarindoshlarningki nurg'ulg'an tadqiqot professor mana shunday nayta jiq bizga istoshlik qilayotgan insonlarni ko'rdik. Bularning o'zi tadqiqotchilar mushu Xitoyninki bizga qilayotgan zulmi ve Xitoyninki dunyoga tarilayotgan bütün dunyoga besim ekanligi, bütün dunyoga bir ofat, nejis ekanligi bu yerda oshkorlanyapti. Bu bütün dünya uchun foydali. Bu Xitoyninki hozirgi davlatiningki biz terrorist emas, Xitoyning terrorist bir davlat ekanligi ve Xitoyninki hilimekirga to'shqan, yolg'onchi, bütün hamma nimasida yolg'onlik bilan devlet so'rayotganligi bizga ham emas, bütün dunyoga ziyon, balay, ofat olib kelganligini bu tadqiqotchilar, chet ellik tadqiqotchilar buni naytdi yaxshi tushuntirib olib beryapti. İnşallah bu Xitoyninki
vaqti az qoldi. İnşallah bularning ömrü az qoldi. Bu rezil hakimiyet chuqum dunyodan yo'qolishi kerak. Bu yo'qolmasa bütün dunyoga afat, bütün dunyoga balo qazo, bütün dunyoni mana mushundaq hozirgi hem virus mushu o'zlari ishlab chiqarib bütün dunyoga virusni taqitib жүрген mana mushundaq Xitoyning rezil siyosati, rezil hareketi dunyoga pash bo'lyotdi. Bu pash qilyotdi hozir. Ama şu tədqiqatçılardan anlayatımız, yani bugün ata nurgulluğun tədqiqatçılar sözləb bu Xitayning rezillikini aşkarlayatıdı. Bu biz üçün nəhayət yaxşı. Mən çünki üzəmnin şu hayacanını besib olanmayatıman. Bu bizning hareketimiz nəhayət yaxşı ketiyatıdı. Bütün dünyadaki qeyrindaşlar həmmənlər mana mushundaq bizə oxşaş hem medetkar bulup biz birla Allah'tan qoqaylı, Allah'tan qoquşunu ögüneyli, Xitaydan qoqmaylı qeyrindaşlar, mavi rezil Xitaydan qoqmaylı, dünya uyğunudur inşallah, bütün dünya uyğunup biz bilen bir septe bir yerge cem boludu. Aşındaq qilish arqali çoqum Xitayga hazırki mushu sotning o'zi Xitayga bir ikki atomdanmi ig'ir bir zarba, mushu zarbani uğurlaştırgan Dünya Uyghur Qurultayı bunun muşunga vekil bulup, mana mush xizmatni qilayotgan qeyrindaşlarımızdan Allah razı olsun. Bunundan keyin texnik tirishchanlik ko'rsataylik. Tirishchanlik ko'rsatsak, inşallah maqsadimiz amalga oshadi. Hammanglarga salomatlik, xotirjamlik hem iman hidayet ato qilsin qeyrindaşlar. Biz imanimiz bilan, vicdanimiz bilan vatanimizdeki qeyrindaşlarımızı qutquzishga hammamiz tirishayli, hammamiz kuch chiqarayli. Mening yurak so'zim shu. Hammanglardan Allah razı olsun. Rahmat bu güzel tilekleriniz için, bu güzel arzularınız için hakikaten köp rahmet. Aziz qarindoshlar, bu yerda shuni qistirib qo'ygim keldi. Tunugün Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki reisi hurmatli Jeffrey Nice aliyleri tunugün qilgan so'zda Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki umumiy sudning shu ikki qatimliq sud bilan oxirlashadiganligini, ya'ni tunugün boshlangan 9-oyning 10-kunidan 13-kungacha elib berilgan bu ikkinchi qatimliq sud bilan tugaydiganligini, 3-qatimliq sudning ichilmaydiganligini va 12-oygacha bu sud o'zininki hukmini chiqaradiganligini tunugün e'lon qilgan bo'ldi. Shuna oldu Baxtiyor efendim. Lekin bir muhim narsa sud hakikaten zor iqtisodiy chiqim ketadigan, ustiga nurg'un odamni o'rinlashtirib, o'sha kelgan odamlarning o'zi sudchi, advokatlardan boshqa 100dan oshadi hozir. Uning ustiga muxbirlar bor. Ham bu dunyoning hamma yerdan yig'ilganligi uchun bu zo'r chiqimni ko'tarmak taskan. Lekin sudniki material yig'ish, dalil isbot yig'ish xizmatlari to'xtab qolmaydi. Shu takim shu hukm chiqquncha shunga har qanday guvohlik berishni xohlaydigan ham muhim guvohliklar borlarniki davomli Uyg'ur adliya arxiv bilan aloqa qilishib turishni ilqi kechikdimiki deb o'ylab o'zining guvohligini o'tkazib o'tmaslikni talab qilamiz. Baxtiyor efendim, nayet muhim bir meseleni o'tirib qo'ydingiz. Çünkü bazı qarindoshlarimiz ham xato tushunib qilishi mumkin. Çünkü 12-oyda hüküm çıkarmaz dedi. Şu 12-oygacha bo'lgan mezgilgacha dalil isbot to'plash endi davomlashi degan gap bo'ldi Baxtiyor Ömer efendim aytgandek. Aziz qarindoshlar, boya hurmatli Abdullah Ahad Qarajim nayet ondan gap qildi. Biz Xitoydan qo'rqmaylik, Allohdan qo'rqaylik deb bu nayet isil bir söz hakikaten. Ama şundaqdimi aziz qarindoshlar, shu ikkinchi qatimliq sudni to'sish uchun Xitoyning qilmagan rezilliklar qolmadi. Xitoy matbuotlariga qarab boqinglar, chet el matbuotlariga qarab boqinglar. Shu 3 kunning yog'i shu mana bu ichilayotgan, shu zalda ichilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga bu yerda guvohlik bermoqchi bo'lgan va berayotgan shohidlarga mayli chet ellik bo'lsin, mayli sharq turkistonlik bo'lsin, intoyin rezil vositalar bilan hujum qilyapti. Ta'dil silyapti. Ma'lum mandiyat qalqdi bu ma'lum bir nimada yana Xitoy hukumati o'zining naqadar bir rezil, bir pastkash, naydim o'tam, bir mafiya bir hokimiyat bo'lganligini isbotlab qo'ygan bu dunyo jamoatchiligining oldida o'zining rezil qiyofatini, masalan, ishlatgan kalimalari, shu sudda guvohlik bergan chet ellik mutaxassislarni, olimlarni
başka Şarkı Türkistanlıklarının paylaşıcı okuşçu, ertesi okuşçu, hatta texmi ig'ir kelimeler bilan ularga haqorat yağdırışı bir devletning. Yani bu qanchalik bir rezil bir hokimiyat bo'lganligini bu dunyo jamoatchiligi ham bir qatim isbotlab bergan bo'ldi. Aziz qarindoshlar, birozdan keyin bir qancha minutdan keyin sud davom qiladi. Baymi deb o'tdik, keyin programmamizga keyin kirgan qarindoshlarimizni eskartib qo'yaylik. Birozdan keyin Türkiye'den 3 nefer Şarkı Türkistanlık qarindoshimiz guvohlik berdi. Ularninki hozir ikkisining ismini oshkorlab turay. Birisi Abdusalom Muhammad, yana birisi Rahime Muhammad Nuri. Uningdagi yana bir qarindoshimiz bor. U o'zining ismini, salohiyatini oshkorlashni xohlamadi. Chunki to'g'ri tushunishinglarni umid qilamiz. Turkiya qarindoshlarimizninki shu ko'pinchisi Xitoyning pasporti bilan turayotgan qarindoshlarimiz Türkiye garajdorlik masalasida hal bo'lmagan. Shundoq turibmi, yana jasorat bilan bu sudda guvohlik beramiz dedi. Bularning bu jasorati haqiqatan taqdiriga shayon. Xalqimizning duosi har zaman mushu jasur shohidlarimiz uchun bo'lib keldi. Masalan, qarindoshlar 3 nefer Qozoq qarindoshimiz ataydan shundan Baxtiyor efendim, shunda qattiq Xitoyning besimi, ta'didlari, Qozog'iston hukumatining besimi, ta'didlari qaramay, intayin murakkab yo'llar orqali nihoyat zo'r jafolarni chekib, 3 Qozoq qarindoshimiz, Şarkı Türkistanlik Qozoq qarindoshimiz, birisi Illidan, Ili Chapchaldan, birisi Oltaydan, birisi Cho'chakdan. Sog' salomat hozir Londonga yetib keldi. Bayma bir Qozoq qarindoshimizning guvochininki qisqa gapini yurak so'zida oldinglar. Biz ash xalqimizningki dardini anlatimiz deb keldik bu yerga deb. Bular atlikka Xudoyim bursi tushdan keyin, shundaqqa Baxtiyor efendim tushdan keyin guvohlik, tushdan keyin guvohlik bermoqchi aziz qarindoshlar. Buningdan keyin bu yerda mush fursatdan foydalanib turib, shu chet ellik guvohchilarning, chet ellik mutaxassislarningki, chet ellik olimlarningki so'zlarini sizlarga Uyg'urchaga tarjima qilib bergan bizningki parda orqasidagi nomsiz qahramonimiz Qaysar Abdurasul efendimga alayda rahmetimni aytaman. Birozdan keyin yana boshqa qarindoshlarimiz tarjimonlik qildi. Masalan, Amerikadan bizningki yosh jangovarlarimizdan Mustafa Aqsu, anandan keyin o'ziga Yusufjon deb Uyg'urcha ism qo'ygan, tunogin tarjimonlik qildi. Uyg'urcha xil-xil Uyg'urlarnikini yaxshi. Bu yerda Girman, Rune qarindoshimiz o'zini Uyg'ur, masalan Uyg'urlarga atib etgan, ham Uyg'urcha ism qo'ygan Rune efendimga tekrar rahmetimizni, minnatlarligimizni bildiramiz. Yana mush fursatdan foydalanib turib, mana biz hozir Dunyo Uyg'ur qurultayininki ikki raisi o'tirmiz. Biz yana turg'un ajim bilan ikkimiz Dunyo Uyg'ur qurultayiga vakolatdan mushu sotninki qurilishidan tortib hozirgacha bu sotni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab kelgan butun qarindoshlarimizga, bizga duo qilgan butun qarindoshlarimizga, sotning muvaffaqiyati uchun duo qilgan, go'zal tilaklarda, orzularda bo'lgan qarindoshlarimizga, yana shundaqla mana shu ekran oldida o'tirib, mushu sotga ahamiyat berib, mushunga vaqt ajratib, mushu programmani sotning amaliy ahvolini ko'rayotgan ekran oldidagi aziz qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimizni bildiramiz. Baxtiyor efendim, sizning qo'shimcha qilgan so'zingiz bormi? Aziz qarindoshlar, hozir tanaffusning vaqtimiz yaqinlab qoldi, tugaydiganga. Bundan keyin soat 11dan 1:30gacha bo'lgan oralikda guvohlik beradigan 3 qarindoshimizning guvohligi balkim keng jamoatchilik anglab boqmagan nihoyatda muhim guvohlik bo'lishi mumkin. Chunki bu guvohliklar burun oshkorinib boqmagan, ya'ni lager bilan munosabatlik, planliq tug'ut bilan munosabatlik, ham uning haqidagi xalqimiz ko'rayotgan ichinishlik hayot, şunun bilan birga shu lager sistemasi to'g'riliq hech qachon Uyg'ur jamiyatiga oshkorinib boqmagan muhim guvohliklar berildi. Shuningga Dunyo Uyg'ur qurultayi televiziyasiniki naq maydon ko'rinishini qochirmasliklarini umid qilamiz. Diqqatinglar bundan keyingi programmamizda bo'lsin. Rahmat, men qisqa eslatib qo'yay. Baxtiyor efendim, nihoyat ondan bir izohat berdingiz. Boshqa tunish bilishinglarga, aziz qarindoshlar, Dunyo Uyg'ur qurultayi televiziyasiga obuna bo'linglar va nihoyat muhim Baxtiyor efendim deb o'tgandek, bundan keyin texmi muhim shohidlar, Uyg'ur shohidlar, Qozoq shohidlarimiz o'tirg'i chiqdi. Shunga boshqa qarindoshlarimizga xabar qilinglar. Bu naq maydon programmasining ulanmasini o'zinglar turayotgan davlatlardagi to'rlarga, ijtimoiy tarmoqlardagi to'rlarga ko'chirib taqtinglar aziz qarindoshlar. Bu tarixiy bir fursat.
Bu bununla endi bu çetelliklerim de oturdu Baxtiyor efendim. Hazırgacha bu Uyg'urlarninki chet eldagi muhojirat tarixidagi eng cho'ng tarixiy voqealarning biri deb davotidir. Buning bir shohid bo'linglar, guvohlik bo'linglar, buni bir anglanglar o'z bevosita. Bu sizlar uchun tarixiy bir fursat. Rahmat. Diqqatinglar hozir sotning davomida bo'lsin, aziz qarindoshlar.
Our next witness is Mr. Abdul Salam Mohammed, giving evidence remotely from Turkey. Good morning. The witness was detained in a detention camp after handing himself over to the Chinese police in 2014. He was subject to inhuman treatment, including malnutrition, lack of hygiene. He was kept semi-naked in overcrowded cells and also witnessed torture. He was forced to memorize Chinese poetry every day at the risk of severe punishment if he failed to do so. During the classes, he was also forced to continuously read literature praising the Communist Party and to draft articles admitting wrongdoing. He was born in a religious family. He's the son of the Imam of the local mosque. He spent his time in the camps, in the two camps that he had been to, part of it as a chef for the inmates. Thank you for joining us, Mr. Mohammed. I have a few questions. You mentioned in your statement that you worked as a chef in the kitchen, which was close to the interrogation room. Did you witness any of the inmates being interrogated or tortured? Siz bayanatınızda siz lagerlarda aşkaz болып işlersiz ve o aşkana şu sorak tatıran ünün yin diken toq.
Muş sorak tartış jarayonlarida şu yerda hem sorak tartış hem xo'rlangan va jazolangan qiyin qistaklarni ko'rdingizmi? Sorak tartqan öydün ep chiqqandan keyin shu ikki dona saqchining o'ttirisida so'rilib minish imkoniyati bo'lmagan so'rab chiqib yotoqlarga kirayotgan odamni oshxonada turib ko'ralaymiz. From the interrogation room, I could see people dragged because the detainees did not have the ability to walk into their cells. Did you notice how they looked like after being tortured? Were they in a healthy position or badly beaten? Can you explain a bit more on that? Ularning qiyin qisloq xorlangan shu bo'lib bo'lgandan keyin ularning shakli qandaqdi? Sog'lomlikda qanday ko'rinadi? Ularninki yuz ko'zlari shu ishib ketgan, ko'kirib ketgan, qizil, ammo pachoqni taponga urgandan keyin ma'lumay yerga dastash imkoniyati yo'q, so'rab chiqib yotoqqa kamerga kirib tashlayotganligini ko'rdim men. Their faces were swelled up, eyes, faces bruised, also marks of red, and because the soles of their feet were beaten, they did not have the ability to walk, and they were dragged in this manner into their cells. And did you hear one of the inmates saying, "I wish I was the one who died"? Siz şu tutqunlarning arasida birisini keşke men o'lgan bo'lsam degan so'zni angladingizmi? Anlagan. Yotoqqa kirgandan keyin o yegan tayoqdan uni 3 kun so'roqqa chiqib ketdi. Har kunisi kirgan vaqtida yuzlari her taraf ushshoq, o'xshamagan shaklda ushshoq. Tutqunlara dastash imkoniyati yo'q. Bu ajal to'shmayotgan, bu tayoq qancha ig'ir bo'lgan bilan o ajal kelmasi o'lg'ilolmayotgan deganni anglaganman. Yes, I did hear that. This person was interrogated for 3 days, various forms of swelling, and I also heard, well, if the time hasn't come to essentially die, then the time hasn't come. Can you explain anything more about the types of torture that you witnessed being inflicted upon the inmates? Mushu tutqunlarga qilingan qiyin qistaklarni biraz tushuntirib o'tasiz. Qanday shakllarda, qanday turlarda qiyin qistaklar bo'lgan? Biri so'roq qilgan vaqtida men hammadan bizga bu yotoqqa kirgandan keyin, kameraga kirgandan keyin bir azroq so'zlash imkoniyati bo'lib, u yerdagi qiyin qistakniki ahvolini biz uningki badan shakllaridan, yuz ko'zlarining ko'kirib ketganligidan, yig'ilgan holatdan ait halsiz kirib tashlanayotganligidan ko'ralaymiz. Shu kameradami, shu kamerani o'ziga tashlab qo'ygandan keyinmi, ashada bir kun 12 soat o'rindiqda o'tirg'izib shu Xanzocha Xitoy hukumatini madhiyalaydigan she'rlarni o'qishga majburlaydi. Onu yadalanmasa qerlar bak, 70'den 60'dan aşkan. Ulanı urdu, o'rindiqda tamga qarab o'tirg'izib, u yerda muqim o'tiramasa, yana ochib urtgan, og'zini madhiyatlab urtgan har xil urushlar bor kamerada. Azroq so'zlash imkoniyati bordir o'sha kamerada. So'zlash imkoniyati yo'q, so'zlash imkoniyati şu tamak yetken vaqtida, tamak yegan deb bergan 15 minut vaqtida shu oraliqda andamdan gap qilayotgan gap. Demilish vaqtida. In the cells, whilst you could not actually speak about the torture, you could physically see it on their bodies. In the cells, you are made to so in the cells, they are made to sit on a chair for 12 hours straight, and they are made to recite CCP poetry and sayings that praise the Chinese Communist Party. There are 60, 70-year-olds in there as well who do not have the ability to sort of recite and remember some of these verses. And during the time of eating, there is a short time frame, about 10 to 15 minutes, where we are able to sort of speak
about what's happening. Bu halaga açıkta vaxtıda her 48 saat bir kıtım halaga açıkıdı. Onundaki evde çok küçük taharatlarını çıkartkan işte şu oyunun içinde hala yok. Çileklerin içinde oturup yotkanını yögep dursa hiç gedem. Aşının içinde oturup aşının içinde tamak yap. Aşında haletlerimiz var. Yani yapkan keçilikler putlarımızda keçellengen, keçi mümkün düz halette. Yani 48 saattir bir hala, normal hala. Evet. 24 saattir bir açıklığı cezalar için 48 saattir bırakılsa aşının içinde çilek oturduğu gibi oyun içinde. Every 48 hours or so, we are allowed to go to a lavatory. But normally, if we are to go, we go in the cell. There is a bucket inside of the cell, and yes. Thank you, Mr. Mohammed. You say that in May 2015, they declared that you are innocent after being kept months and months in the camp. But they did not effectively release you. They sent you to another camp. Can you explain why? Sizni 2015 yılı 5. ayda sizni mahsum yani günahsız da eğitipti. Lekin yanala siz başka lagerga yütkülüpsiz. Bunun sebebi ne bu? Xitay hükümeti şu tutup duruş ornu degen nam astidagi orunga her bir Şarkı Türkistanlık, her bir insanla solap ve de hargulaçı kıyın kıstapka ağandan keyin onun Xitay hükümetiga karşı yoki kanunuga karşı hech qanday işi bo'lmaganligini isbotlab 5-6 ay uni ichida qiynab, undan keyin ota-onasini sirtda so'roq etib, yizilarda, kentlarga gapirish orqali hech qanday ish topolmagandan keyin günahsız deb, günahsız bo'lganliging uchun seni terbiyelaymiz deb, undan keyin tarbiyalash nomimizda ostidagi jazo lageriga o'tkazdi. Jazo lagerida faqat günahsızlar. Yani terbiyeleş merkezi. Terbiyeleş merkezi. So after I was declared innocent, normally for you to be innocent, to prove your innocence, you are interrogated. Also, your parents and close ones are interrogated, and therefore, after that, you are declared innocent. But after that, I was taken to one of the so-called re-education centers to be educated. Thank you, Mr. Mohammed. Now, the tribunal members have questions for you. Sizge bazı avukatla biri sizge sual soraydım. Thank you very much. Good morning, Mr. Mohammed. Can I just ask you a few questions about your background first? You were a teacher at a very young age of 16, and you taught physical activities and also Chinese language. So were you taught Mandarin in school? Siz biraz geçmişinizden bizge çöndüremsiz. Siz 16 yaşında muallim bopsiz, beden eğitimi öğütüpsiz. Siz mektep jarayonida siz Xitoycha o'rgandingizmi? Men Şarkı Türkistan'daki Yakan nahiyesinde doğdum. Başlangıç mektebini ve otur mektebini nahiyeti yaxşı, a'lo natija bilan bitkizdim. Ondan keyin otur ve toluksuzunu bitirgen vaktimizde şu o'qituvchi tanlash uning ichidan bir ish oldu. Shundan keyin eng a'lochi o'quvchilarning ichidan meni o'qituvchilikqa tanladi. Men başlangıç mektebinki 6 ay mektebinki tarbiya o'qituvchisi 16 yosh vaqtimda ve hanzotli o'qituvchi bo'ldim. Shu vaqtda maktabda yaxshi o'qiganman. Ondan keyin 1 yil sinf banjorni oldum. Ondan keyin ba'zi sabablar tufaylidan iqtisod biraz bir izlanaydi. Oshpazlik o'rganishga o ishni tashlab chiqib, men oshpazlik o'rgandim sinfda. In East Turkestan's Yarkent is where I'm from, and I studied primary school and middle school there, and I was one of the best students. And from that, I was chosen to be a teacher, teaching physical education, as well as being a Mandarin teacher. After a while, because of money problems, not having enough money, I trained to be a chef.
Thank you. So I assume you were taught Mandarin in school? Demek ki siz Xitayca eğitim, Xitay marifte okudunuz. Xitay marifte okudum, nəhayət yaxşı okudum, xəncə dilini mən yaxşı bilibdim. Məktəbdə xəncə dili öyrətdim vallahi. Yes, I studied Mandarin and I taught Mandarin to the kids and I studied very, very well. Thank you. Could you tell us why the head of the religious affairs reported you to the police? Was it because of your grandfather and your father who was the imam at the mosque? Sizce şu dini işlerden nimişqa sizni çaktı hükümetke? Ben bu mektepten çıkıp ketkendan keyin aşpazlıkni öğrendim. Aşpazlık ben asaslığı kichigimdilla bir dindar ailede tug'ilganligim uchun 5 vaqt namozlarimni yaxshi o'qib shu tug'ilgandan keyin shu odatda 5 vaqt namozni izchil o'qiyotgan bolalarga nisbatan shu kanatdan va kanatga qo'ygan yezining kadrligiga nisbatan uniki bu ko'z tashlab uni siyosiy qonun ishg'ollariga uni ma'lum qilib qo'ygandan keyin ular izchil uyga kelib suhbat olib berishga boshladi. Ota-onam qo'rqdi. Ularning qilgan qilig'i faqatlam u yerda namozni 5 vaqt namozini o'qib, uyda qalaymiqan ishlarga mashg'ul bo'lmasdan o'zlarini kasbimga mashg'ul bo'lganligim ularningki gumonini qo'zg'ashga yetgan bir ish endi shu vaqtlarda bizning vatanda. During that time, because I come from a religious family and practicing the 5 daily prayers, we would be visited by certain officials within our township and village, and in a sense we were sort of labelled and seen to be sort of religious and sort of dangerous. Thank you. You then moved to Hotan. Were you pressurized by the police there? And if so, did you get the impression that your home police had told Hotan that you moved there? Sorry, the last bit, So, first of all, were you pressurized in Hotan? Okay. Siz Hotan'ga yütkülüpsiz. Siz Hotan'da saqchilar tarafidan besim puchadingizmi? Puchadingizmi? Men Xotanga kelgandan keyin faqat oshpazlik kasbi bilan mashg'ul bo'ldim. Xotanda saqchilarningki u orliqda shu besimga uchamadim. Normal o'zimning tijoratim bilan o'ltirdim. Oxirisida shu 2014-yili Xitoyniki Uyg'urlarni umumyuzlik qonliq bostirish harakati boshlangandan keyin shu vaqtdan boshlab harakatlik silib oshxona ichib o'tirdim. Oshxonamga kelib qadam-qadamda so'roq qilib oshxonani matalab shundan boshlangan ishlar. Initially, no. When I moved to Hotan, I was busy just being a chef, going about my own business. However, after in 2014, China's bloody campaign against the Uyghurs, we got pressure, our restaurants being raided, being questioned at that time. Her aylarda kelip öğleni matalap hem yani cevap yotkan köpünü matalaş normal iş idi. Öyle aktarış çıktı, tamam. So every month our houses would be raided. So our sleeping quarters and everything, they'd go through our furniture and raid our home every month. Thank you very much for that. You then became seriously ill. And you said you had to, you couldn't be treated in Hotan, and you got a travel permit and a doctor's note and a green card. That was in September. Why did it take 2 months for the police to issue a warrant, arrest warrant on you? So sorry, was there a specific time that you wanted when he was ill? No, I'm just saying that he'd been through the police to get the permission and also the doctor's permission. Why then did it take them 2 months to issue an arrest warrant? Arrest warrant. Okay.
Before he gave himself up, he got the arrest warrant, he was told. Okay, but with the seriously ill part, I'm not... Yeah. He said he had to move to Hotan because he was seriously ill. Okay. I'll translate that bit because I'm trying to connect the parts. Yeah, I'm sorry, I should ask you one at a time. Carry on. Yeah. Siz Xotenga yetkilish uchun mushu jiddiy bir şekilde ağrıp qalğanınızı sebep göstərsiz. Mushu Ürümchiga Xoten'de aşkallarımızı matalap etrafımızdaki kişilerimizde, yine ziyarelerimizde, ticaretçilerimizde 2014 yılı 5. aydan başlap qattiq tutqun qilishga başladı. Bizga o vahimeler başlar önüm matalap gumonliq qarğanlıq uchun ben ameliyatım o ahvolim yaxshi emasdi. Shuni bilan oshxonani taqib etib turib davolash uchun Ürümchiga bordim. Okay. Davolatdim. Because of China's bloody campaign in 2014, whether it be locking up our elites, our religious figures, and also my health was not great at that stage, so I decided to go to Urumqi. Okay, thank you. Right, and then the arrest warrant was issued 2 months later. Was this because there was a new system that was coming in, getting the Uyghurs in? Şikayet cereyan ketdi, sizning tutish buyruqi chiqish uchun nima uchun shikoyat etdi? Yangi bir sistem nima qilganmidi shunga vaqt ketdimi? Meni tutish buyruqi chiqarmagan vatanda vaqtimda. Ben fakat Ürümchiga chiqdim, qo'rqdim. Hem davolandim, hem ingliz tilini kurslarga berib. Ishimni davom qildim. Xotenga borg'im yo'q, Xotenga borsam tahdid uchrayotganligimni bilmay, yaqin yo'qligimizni tutib turgandan keyin, ammo o keyin mana tutish buyrug'i degan ish chiqdi. Ammo burun tutish buyrug'i yo'qdi va 2 oy o'tgandan keyin uni qaror chiqibdi. Okay, yes, initially I was not there was no warrant for my arrest. I went to Urumqi for my health. I learned English, and later I found out that there was an arrest warrant, and then this was issued 2 months later. Could I clarify with him as to the reason why it was late, if you should know? Thank you. When he arrested and was taken in, what happened to his wife and family? Were they harassed? Sizni tutib akirib ketgandan keyin ayolınız ve aileniz bisimga uchadimi? Qattiq uchadi, ayolim kasal bo'lib qoldi. Shu 4 oylik shu xabarni bir qatam qildi, undan keyin shu meni akirib ketib 4 oydan keyin ig'ir yurak kasali bo'lib, kasalni davolatdi, lekin o kasalni ta hozirgacha davomlashyapti. Yurak kasali bo'lib qilib, shu vaqtda davolangan ashadi. Yes, my family experienced lots of pressure and harassment, and after I went in 4 months later, my wife fell ill and she has heart problems, serious heart problems now. Thank you. Can I just move on now to the training camps and the detention camps? When they discovered you could cook, what were you able to cook? Did you have vegetables and meat and things, or was it just steam buns again? Sizni aşpaz ekanligingizni bayqagandan keyin aşpazlik qilibsiz. Ya'ni nimalarni aytdingiz, tamoq aytdingiz. Masalan, saypay, ko'ktat bormidi, go'sht bormidi, yoki bo'lmasa shu mo'ma pishiriblarmi chiqib berardingiz? Bu kadrlarga tamoq akkili salatdi, ularninki hamma narsasi bordi. Ammo bu mahbuslarga etadigan tamoq shu bizda oqsay deydi, baysay, shu saylan bordi. Shu sayni to'g'rab, tuz tashlab, shuni bilan bir vaqt shu guruchni tashlab, suyuq guruch etib beramiz. Ba'zi vaqtlarda tayyor go'manni tashlab, suyuq bir osh etib berishga bo'ladi. Ashuni bir kun uni, bir kun buni etib beramiz. Ani 2 vaqt mo'maydi. For the officials or the cadres, we would have everything prepared. For the detainees, they received what I would describe as
white vegetables and a rice soupy food, and at times pre-prepared noodles or ready-to-go noodles were served to the detainees. Thank you. Can I just go on to the training camp? What were the facilities like there? Did you have a room? How many people in the room? Did you have beds, blankets? Muшу tərbiyələş lagerdəki ahval mühiti qandaqdı? Bir yataq berəmdi, qancha yataq var, qancha kişi yataqdı? Şöyle mühitini biraz çöndürüp verir misiniz? Tərbiyələş orununki bexatarlık orunları ətrafdakı tamlarda simla, telekamera koyulgan, yataq badı, yataq biretdi, yataqdan yotqan köpü bir nəslərini uyumuzdan əkeldirətdi. Bir öyde 3 karvat çıkarttın. 6 taneden bir öyde yatattı. Öyde bir kamera var. Kamerada göz tutattı. Ben çıkarttım. 3 karvat. 6 kişilik. The training center itself has high walls, surveillance with barbed wire. Yes, we were given a room. We had to bring our own bedding sheets, and each room had 3 bunk beds. So we slept 6 to a room. Thank you. You also said there were 70-year-old ladies who were being made to run. So what's the definition of the training camp? What exactly were they training you for? Bayanatınızı depsiz, mesela 70 yaşlılık etrafında çoğun ayarlan varken, mumaylar varken, ulanı mesela yürüye gizipti. Did you say the idea or the reason for the training camp? Right? Yes. Why do they call it training? What was the training? Was it just educational? Mesela terbiyeleş orne, terbiyeleş merkez depti. Uyada nimine terbiyetti, nimine ügüt etti. Ügütü uyada asaslık ügütümüz diyen neyse şu hep dedi 7 gün içinde 7 yıl idaredin kelip birden şu gap kılalaytkan, yaxşı söz aytkan adamlar öğretisi bilen ulanın asaslık söz aytkını Xitay hükümetinin kanun siyasetlerine medhileş ve müstakillik iddiasını bu azgınlık, hatalıktır kılış, onun için Müslümanların ki dini itikadını çekleş, hem ibadetke dini esabilik, kanunsuz dini faaliyet diğerlerini yadalduruş ibaret üç kılattın. Ettikine saat 8'de ders geçecek, saat 5 kişi ders, 3'lü bir saat arameliş, onun için bir saat yine arameliş kısı, onun için saat 10 gece yine ders verilmeyecek. Gecesi akşam saat 10 gece. 7 days a week, we would receive so-called training. Each day we would be visited by a different administration. So throughout 7 days, there'd be 7 different administrations visiting us. Generally for us to praise China's Communist Party policy and to say and to teach us to be not separatists, to go against separatism, and that any form of religion is extremism. And so this would happen from 8 to 5 p.m. with a break in the middle, and then another training session from 6 to 10 p.m. Thank you. There's another sentence which I didn't quite understand, and it's, what do you mean by saying the quality of illegal elements were interviewed with these 70, 80, 50, 30 rules? What are these? Could you please rephrase Yes, I'm that? sorry. It's in the statement. Yeah. So if I just read the line, the quality of illegal elements were intertwined with those 70, 80, 50, 30 rules. I didn't understand 50, that. 70, 50, 30, 80 rules. 70, 80, 50, 30 rules. Okay. Muşu kanunsuzluk, aşkınlık, muşu nesler 70, 80, 50, 30 kanunlara bağlangan, karşılanan diyen bu bir yerde bu bayanınızın yemini çöndürüyorsunuz. Bunu çöndürüşüm ulanın ki mesela
dini asabiylikninki türü 50 xildeydi. Mesela kanunsuz dini faaliyetinin türü 70 xildeydi. Mesela kanunsuz dini devletine ağdırışta uğrunğallarınki süpetleri mançı xildeydi. Her birisi her bir şu turmuş içindekilerle çıkargan her bir kanunundaki siyasetindeki tarmaklarla sağladı. 70, 60, 30. Bu 70'ten dini asabilik şundan mı? So there are 50 types of extremism, or 50 types of extremism, and 70 types of religious activity that goes against the law. 70 types, 50 types of, yeah. Yes, okay, thank you. That explains that. So the last question, you then managed to get passports for all your family to leave the country. Which country did you go to? Did you hear that? I'm sorry, could you please repeat that? Yes. You cut off. Yeah, it disappeared here as well. So he managed to get passports for his family and himself to leave the country. So where did he go? You mean how he got the passports? He got them, and he left the country. But I've just asked, where did he go? But first of all, I think we ought to check that he's happy to answer that question. I'm sorry? We better check that he's happy to answer. Is he happy to answer that question? Which country did he go to? Not if he's not happy. Okay. Siz mushu pasport alib bo'lgandan keyin o'zingizga va oilangizga boshida nimaga bordingiz? To'xtab turing, buni siz mushu savol javob berishga rozimi deb so'rayapti. Razi. Razi. Okay. Yeah, yes, he is okay to answer this question. I'm sorry? Yes, he said he is okay. Okay, so thank you. Okay, cevap versiniz burada. Ben pasportumda 2013 yılı seyahat pasportu aldım. 2013 yılı seyahat pasportu alıp seyahatin kendikini ele alıp onu ele aldım. Onun için evlatlarımla pasport aldım. Bu yanılmasa pasport belge vakti da 2016'da. Benim pasportumda şu hatada aldım. Şunu olan evvel Dubai'ye çıktım ben. Üzerime yalnız. Onun için Mısır'a çıkıp Türkiye'ye geldim. Ayağım. Ben ondan 15 gün için ballarımla evvel Dubai'ye gelip Türkiye'ye gelenmeydi oldu. Ondan Türkiye'ye geldi. So initially I was given demek ki normal passport yüklü olsun. Okay. So initially in 2013 I was given a tourist passport which they had taken away from me. But in 2016 I received a passport, and by myself I traveled to Dubai, then to Egypt, and then to Turkey. Later on, my wife and my kids joined me. They couldn't fly straight to Turkey, so they first went to Dubai and then to Turkey. Thank you. And then very last question. After all these problems, have you any remaining health problems, either physical or mental? And is the family otherwise well? Mushu zulümlerden keyin hazırgıça şu zulümden, kıyınlık ıslahlardan sağlam cihetten, psikik cihetten, vücudi cihetten hazırgıça tesirleri var mı? Ve siz ya da aileniz? Ailemninki, ayağımdan aldı şunun tesirde nait yürek kesolup tehdit kılıp korktuğunu ona üde. Yok çıkmaydı okçu göçü an okuyup gidip yürek kesilolağılık inşallah meninki. Ben şu turmada tuhaf gidip 10 günden artık yetip gittim. Şu öpkem muzlap gitip gittim. Yastıkta yem yok. Azırgıca eğer davalığında vatıma 5 yılın oldu davalığında vatıma lekin onşulanmadım kesildi. Şu öpkemde nait eğer hasar şu zahmi koyup gitip gittim. So since then my wife still has those heart problems. Very serious heart problems, and because during my stay or during the time I was detained, I had to sleep on the cold floor, and from that my lungs were seriously injured, suffered a lot, and I had been suffering with this So I have been receiving treatment for my lungs for the past 5 years, but
I'm not okay. I'm still going through the treatments. Mr. Mohammed, thank you very much indeed. I think others. It's a very big complex, very big. High walls, surveillance with barbed wire, filled with classrooms and cells. And so when you were cooking there, how many people were you cooking for? Siz şu yerda aşpazlık kılgan çağda siz neçe insanga tamak kıldınız? Ben 70 gün ya da terbiyeli doktor bizge bir gün guanamı takıtıp ben çıkarıp çıkarıp keyin meni aşpazlık qilib berdi de men sirtqa chiqsam men yeni tutulishimdan qo'rqaman. Ma'qul men aşpazlık qilib beray deb aşpazlık qilib berdim. Men aşpazlık qilayotgan vaqtida bir o'rinda shu 150-160 odam bordi. 150-160 atrofida. Demek dastlabda aşpazlık qilmadingiz, faqat 100. Ben terbiyelep çıkkandan keyin u yerda meni aşpazlık qilib berdim debdi, ma'qul aşpazlık. So initially I was there for 70 days. And then during upon my release, they told me to be a chef, and I thought to myself, well, if I go on the outside, I might be caught again, I might be detained again. So I agreed, and I ended up cooking for around 150 to 160 inmates. And were all the inmates of the detention centers Uyghurs? Bütün lagerdeki tutkunlar hemisi Uygur mıydı? Hemisi Uygurdu. Ben yine şu tamakla iki yerde ettim, burun bir yerde ettim, yine onun kendi yine başka yerde ettim, Yötkü'de. Hemisi Uygurlar. I was actually made to cook in 2 different places. I was transferred, and in both those places, the detainees were all Uyghurs. Right. And coming now to your experience in the re-education camps, what proportion of people had first been incarcerated in detention centers? Approximately. Sizce tahminen muşu andi terbiyeleş ornuna kelsek, muşu terbiyeleş ornundaki neyimiz yüzde netçi insan sizce başta ceza lagırdan çıkıp terbiyeleşke yütkülüken. Sizce tahminen? Dastlabki vaqtlarda şu terbiyeleşke bağadan şu %20 etrafında adamlar terbiyeleşke asaslığı %80 adamlar çokum ekitidi. Yani terbiyeleşke çıktım diyen insanlar ben rahatlıkla çıktım diyen halette keleden de turmaladı 20 yıllık 15 yıllık telefonda bir aylık Kur'an okuyatkan bir adamlar isimini koygandık için 7 yıl ülkesi o terbiyeleşke bir imkanı iyi olamaydı. Fakat günahsız diyen 20% insanlar bazı 80%'ını günah tepip ülkesi cinayet üstü de mahkemeye turmalı kabulde. So %20 cezadan terbiyeleşke yapırdım. Aşağı solğan adamda da onun kaçtığında onun başkaları da ama sırttan erkek adamlarla toşkuzudan mesela asasladı. Fakat günahsız da terbiyeli anneme ekirmegen adamlarla toşkuzudan asasladı. Okay. Around 20% are from the detention centers that go to the training centers, and the rest 80% teşhirden. Şunak mı hiç bilmiyorum onu. Yok, ben adıgınım aşağıda mesela 100 adamla tutup duruş ornu kapasa 6 ay kıynap
80 adamdan cinayet yapıp ona turmuğa yapıp ülkesi bitip ve her kalan günahsız diğer 20 adamla ekilip ondan başka. Okay, so 20% of the people in the training centers are from the detention centers, and the ones in the detention centers, around 80% are given further punishment, either prison sentences, 7, 15 years, for example, for listening to something religious. And finally, just referring to your statements in section 6 of your report, is it the fact that all people from the detention centers, every one of them was severely tortured? Demek şu cezalarda hemmisi kıyın kıstaka uçurdu mu? Tuturuş oynadı mı ya ki bu terbiyeleş oynanamadı cezalar girdi mi? Cezalarda. Terbiyeleş davapka ya. Bazılar uçuraydı, bazılar hem de qattiq diqqat qilsa uçurmaydı, yaxshi o'qib, qonunlarni yodalab, yugurib jiddiy harakat qilib, bazıları ularga yaqin bo'lganligi uchun unda qilib hamda shu yarmi qadar hamda zarba bilan o'sa yarmi deb hamda yerda bir cho'ng boshqa shu ruhiy jihatlik besimdan boshqa besim tushirmaydi ammo shu ruhiy besim ig'ram deydi. Ammo tayoq etgan, savolni dermese, uni jazolayotgan odamlar shu yarmi odamlar. So around 50%, I know you asked detention center, but I think we'll So in the training center, around 50% would be beaten. Most of the time they would suffer mental or psychological pressure, harassment. So it sort of depends on your behavior. So around 50% were and 50% weren't suffering punishment or torture. Mr. Sabi? No more questions, sir. Thank you very much for making yourself available to give evidence to the tribunal today. Your evidence is now concluded. Thank you. Rahmet sizga bugun bayonot qilganingiz uchun sizning so'z haqingiz tugadi. Rahmat. Barliq azizlarimizga rahmat. Thank you very much. The next witness is a nurse who until 2000 worked at a hospital in Hotan City. She worked in the maternity department focusing on conducting abortions. About 100 women came to the hospital for abortions every day. There were 2 departments in the hospital in which our witness worked. She worked in that department for women pregnant 4 months and above in their pregnancy. She states in her statement that it was clear that these women were forced to undertake the abortions. And although she knew that these abortions were unethical, she wouldn't dare, and in fact nobody would dare, raise concerns with the hospital administration. She later left this job to open a pharmacy where she helped women, Uyghur women, remove their intrauterine devices, their IUDs. And she did this between 2002 and 2007, where she helped approximately 70 women a month remove their IUDs. So thank you for joining us, and I have a few questions for the witness before then passing you to the members. Rahmet, sizga bir necha savolim bor. So my first question is, in the hospital in which you worked, undertaking these abortions on women pregnant 4 months and above in their pregnancy,
you state that it was clear that these women were being forced to undertake those abortions. Firstly, siz ishlayotgan doktorxonada shu 4 oydan yuqori homila qolgan ayollarning bola tushirishni ko'ribsiz. Sizning farzingizcha bular zo'rlab turib qilingan operatsiyalar. My question to that is, were these women Uyghur women, or did they also include Han Chinese women? Bir de bulanın arasında hemisi Uygur müddi arasında Xitaylan var müddi. Zorlap durulgan dep düşünümen çünkü 4 aydan 5 aydan yuqur bolgan perzanatlarni qosuğudan eliş adetde ayal kişiге bek ziyanlık salametligiga. I believe it is forced because to remove or to abort a child at 4 or 5 months is not beneficial to the health of the woman. Hem de planlık doğuttan adette Uygurlarga sandın çeklemeden yukarı boğalığa cerimani koyuş belgelemler boğalık için nurgulları şununla xilaplık kılıp kalımız dep bazıları özdigeden kelip şu çürüdü çünkü belki doğutqa xilaplık oldu deydi. Yani bazıları And some because they know of the family planning laws that they cannot go above a certain amount of children that they're allowed to have, they come out of their own will as to not be punished or receive any fines. And could you specify therefore whether these women were Uyghur women or whether they also included Han Chinese women? Bu ayollarning arasida hemisi Uygur müddi ya Xitaylan var müddi? Uygurlar köpti, Xitaylanlar az. There were a lot of Uyghur women and there were some Chinese, but the Chinese were very little amount of Chinese women. So, just to specify, even in the category of women with a pregnancy of 4 months and above, these also included Han Chinese women in that category. Mushu 4 aydan yuqori hamilelik qilgan ayollarning arasida Xitoylar bormidi. Yes, they were. Thank you. You state that you decided to leave that particular job because you found it unethical and that it was also dangerous for the women involved to have abortion at such a late stage. Could you speak to us a little about why you felt it was unethical and how it felt to be carrying out these abortions which you knew were unethical but which you could not, as you state, really raise any concerns with the hospital administration? Siz bu ishning, ya'ni siz shu doktorxonada ko'rgan ishlaringizni to'g'ri emasligini, ya'ni axloqsizligini his qilib shu yerni ayrilibsiz. Nima uchun to'g'ri emasligini his qildingiz va buni masalan doktorxonadagi doiralar bilan boshliqlar bilan buni ovozingizni yetkazamabsiz, ya'ni deyamabsiz. Men bu ishni haqiqatan cinayet de qaradım. Çünkü o bir hamileni öldürüş, bir adamını öldürüş ile beraber de qarğalıqım üçün bunu barğan sırı cinayet qilmishning ağır işlerligini his qildim. Bunu doktorxonadagilarga yetkazilmasligining sebep çünkü ularniki planlık doğut siyasetini de onun xilaflık qilganlarni jazalash ve onunla qarşı turganlarga jazalaşmada nimelerden qorqqanligim üçün men onunla avazimni haqiqatan yetkazamadım ama vicdanım haqiqatan onunla yer bermedi. I saw this in my conscience I felt that this was a crime and this was the same as killing a human being.
I couldn't raise this with the administration because there is a family planning policy, and it would be like criticizing the policy, this policy where you are punished for for going against that policy. So I could not raise it with the hospital administration. Thank you. Moving now to your pharmacy, your work in the pharmacy, and you're helping Uyghur women remove IUDs in secret. You state that whereas, for example, Han Chinese women could go to a hospital, an official hospital to remove these devices, Uyghur women had to do it in secret. Firstly, why was there the difference? Why couldn't Uyghur women go to a hospital, a government hospital, to remove their IUDs? What would happen if they did that? Siz bayanatınızda depsiz, şu darhanınızda Uyghur ayollarının üzükünü mahbi bir şekilde şu şekilde yardım kıpsız. Ama Xitaylar normal hükümetin doktorxanaga berip evet eleydik. Siz biraz düşündüremsiz, nima üçün Uyghur ayollar normal hükümetin doktorxanaga berip şu yüzük evetiş operasyasını kılalmaydı? Çünkü Uyghur ayollarga Uyg'urlarga plandan sırt, yani 2'den artıq tug'ishga bo'lmaydi shahar ichida. Yezada 3'den artıq tug'ishga bo'lmaydi deb siyosati bor. Onun qarta hamda Uyg'ur ayollarimiz onundan sırt hamildor bo'lib qilganlik uchun albatta planliq tug'itninki guvohnomasi yoki bo'lmasa o'zi ishlayotgan idora organininki isbotnomasi bo'lgan ahvol ostida ondan keyin u yerga berib hukumat doktorxonaga berib yüzükünü aldırı olaydı. Hani tercüme qilsam mumkin deydi. Oxirgi she'rlardan guvohnoma ilib demsiz, aningizga qaraldi. Isbot. Asli bo'ldi degan isbot. Okay. As you know, in the cities or in the town centers, families cannot have more than 2 children, and in the villages 3 children. And so to not go against family planning policy, they either need to get a special permission to get their IUDs removed, and that's half of it. She's going to continue. Devam qilun. Bunu alalaydı. Şuna ular planның sırtida hamildor bo'lib qolg'achqa, uni basa, qo'lda isbot bo'lmaganligi uchun u yerga hukumat doktorxonalarga borolmaydi. Shuning bilan bizga o'xshash ochgan shuna maxfiy holatda elib etishga ular shu majbur bo'lgan. Because they're not able to get this special permission, and they know that they have gone outside, they have gone against the family planning policy, and to avoid punishment, they come to us to get the IUDs removed. And just to clarify, when you say they, we are speaking here now exclusively about Uyghur women, not Han Chinese women. Yani sizin aldığınızda kelgen ayollar, yani ular degan chog'da Uyghur ayollardan bahsetyapsiz, Xitoylar emas. Siz aldığınızda Xitoylar kelgan. Uyg'urlar kelgan. Yes, only Uyghur women come to me. And when I refer to they, I mean Uyghur women. What would happen, has it ever happened, in fact, that the Chinese authorities would discover that a woman, an Uyghur woman, has removed her IUD secretly? Has it ever happened? And if, what could or would have happened if that were the case? Mesela muşnaq izinsiz bir şekilde bir ayol kişinin yüzükünü evetken, yani Xitoy saqchilar tarafidan, hukumat tarafidan bayqilib qolsa, bu ayol bo'ldimi bu ish? Birinchi, bo'lgan taqdirda shu kishiga nima bo'ldi? Bu ish bayqalmadi, chunki biz uni ochgan dorixonamiz qonunli, ammo men uni o'zimning uyda qildim, maxfiy qildim. Birga tekshirib kelib qolsa, Musayya idorasining odamlari
doğruhanğa keledi, üyümge kelmeydi. Nayt dikkat kıldık şunu. Okay. So the first part of the answer is that we had a registered legal pharmacy. The IUD removal itself wasn't done in the pharmacy, but in my home, and so we were never caught. And if there is a raid or we are checked by authorities, they come straight to the pharmacy, and we were very careful about this. Anandan keyin agar ular bilip qolib qolsa, açqan yani bütünley taqaydı, hem Cerman koydu, hem meni pilalıq toğutqa qarşı çıktı dep, belki bana ceza kesişi mümkün. Aşında kılıdı dep bilim. So if they found out that I was carrying out these practices, they would close down my practice, they would close down my pharmacy, and they would also punish me for going against family planning policy. Thank you. My final question relates more to today, so just if you could let us know from your own knowledge, because you were carrying out these removals of IUDs in secret between 2002 and 2007, and at that time the surveillance system, of which we've heard a lot about yesterday and in previous hearings, had not yet been fully developed, and it was still possible, therefore, for women to come to your pharmacy or to your home to carry out these operations in secret. My question is, would you still be able to do that today, do you think? Is it still possible with the surveillance systems that we've heard about to carry out these operations today in secret? Mesela şu 2002-2007 arası şu mahfi aletdə ayollarning yüzünü əvdiş operasyasını qıpsız. Həmmimiz bilimiz şu çağda Xitayning şu közetiş aparatı o kadar ilğar emasdi. Ama bugünkü günlükdə did you say would she be able to or would she? Would she be able to in light of the current surveillance system? Ve hazırki bilsiz köz aparatları tekşürüşleri naiti katta. Bugünkü günlükdə şu 2002-2007 arası qılğan şu yüzük əvdiş operasyasını bugün qılalamdınız qılalaydigan fürsət bulamdı bugünkü günlükdə. Mümkün emas. No way. It's not possible. Thank you for that. I'll pass you on now to the members. Thank you. Rahmet sizge, başkalarına sual soraş fırsatını vermem. Mrs. Nouri, you say that over 100 women had abortions at the hospital every day. How are you confident about that figure? Siz bayanatınızda şu siz işleyen doktorxanda her günü 100 bala düşürüş operasyası buldu ekanini aytibsiz. Siz qanchalik bununla işinib turib deysiz, yani to'g'rimi degan. Bu to'g'ri, bunun hazırlık izah bergim var. Bu tahminen 100'e yakın ayol bimarı, yani bununla boğduruş operasyası, bala düşürüş operasyası ve küçük hamilelerini kırış operasyası, yüzük seliş, qatarlıq, yani pilalık doğduğu dair keselliklerini ölçüge ağanalardaki yüz keselliği. So I'd like to clarify that this refers not just to abortions but other operations, referring to family planning or to desist in to stop the pregnancy. This includes inserting IUDs, of course, with abortions and other operations which are linked to family planning. So I meant in this capacity. Could you tell us how late abortions took place? How late in a pregnancy they might have taken place? Şu bala düşürüş operasyonları qanchalik
kechiktirib masalan 4 oydan yuqori debsiz masalan qanchalik kechiktirib qila oladi? Yani masalan 7 oy homilelik 8 oy 9 oygacha bola tushirgan voqealar bo'ldimi degandik. Ha, bo'ldi. Qancha ya'ni tushundiring ya'ni tercümede demekçi ki azak izahla. Could you please rephrase the question? Were there pregnancies taking place, were there abortions taking place at 6 or 7 months of pregnancy or even later than that? Bala tushirish operatsiyaları mesela 6 ay bo'lganda, 7 ay bo'lganda yoki bo'lmasa 10dan keyin bala tushirildimi? Tushirıldı. Yes, they were aborted. What was the latest abortion that she knew about? Siz bilgan eng kechiktirilgan, yani eng vaqtchi bala tushirilish. 8 aylık. At 8 months. And were any of those born alive? Shularning, mesela şu yoki shularning tirik holatda tug'ilganlar bo'ldimi? Tushirilgan holatda. Tirik holatda tug'ilganlar bor, tug'ilib bo'lib uzun o'tmay o'lib ketdi. Yes, some were born alive, but not long after they die. Thank you. You say that from 2010, family planning in China got stricter. In what ways did it get stricter? Siz deysiz bu aile tug'ut siyosati 2010dan keyin 2010dan beri texmi chingayib ketdi. Qanday chingayib ketdi? Bu bağın sırrı meselende her günü öğleni tekşürüğün buldu. Adisi menin ballarımı 2 günde bir balamını sırtqa çıkarıverdim ben. Çünkü tekşürüşke geldik üçün. Onundan başka yana eğer planlık doğutunu tutup aldığın bu qalsa, cerimanı aldığın, cerimanısınınki pulunun sanını yukarılap ketadigan buldu. Uşunda bir xil, ondan keyin yana yezlarda, yana şu öyünü tüytüp ötadigan, öyünü yıqıp ötadigan ahvallarmı buldu. Uşda bir ahvallar buldu. Ama ahir kelganda, türmüge sulaydigan bir ahvallarmı buldu. Uşunda. Öyünü tüytüp ötadigan. Öyünü yıqıp ötadigan. Okay, so there started to be everyday checks from authorities. Even I would tell my kids to leave the home every 2 days because I knew there was a check coming. Fines were increased, very hefty fines, and houses were demolished, and some were sent to prison. Thank you. You say that most women were referred for abortions by the Family Planning Office, where your sister also worked for many years. Could you tell us more about the Family Planning Office and where it received its directions from? Muşu planlık tug'utish idorasidan xutur shakilda ekan, masalan hatta sizning qarindoshingiz shu yerda ishlabdi. Bu planliq tug'utish idorasi ular buyruqni nereden oldu? Ular buyruqni albatta Xitoy hukumatidan oldi yani. They get their orders from the top. They get their orders from the Chinese government. Do you know which part of the Chinese government? Xitoy hukumatining qaysi tarafini, qaysi bo'limdan oldığını bilamsiz? Qayerdan tam olarak? Yo'q. No. You say your sister was imprisoned because she resigned from the Family Planning Office. What was
her job at the Family Planning Office? Kardeşiniz, yani kız kardeşiniz aile tuğut idarəsinin istifa belgeçke solunuptu depsiz. O aile planlık tuğut da idaresi de nerede işleydi, makamı nimetli, yemiş kıldı. Teşvikat işleriga mesuldu. She was involved in what's the word? Advertising, promoting. Aileге birip, aileге birip, planlık siyasetini düşündürüdüğün, bazı vakitlarda hamildarlıktan saklanılan doğrularını biridiğin, şunda işlerini teşvik kılıdığın işler bilen şoğlanadı. So she would go from house to house and explain the family planning policy. She would also, yani şu darlan biremdi ya ödemdi. Derlerini biretti. O darlama yadımda var küçük yumalak meyfi sütun. Yani aşı yadımda kaptı. Aşı doğrularını berdikte şundan digini yadımda var açanla. So she would go house to house to explain family planning policy, hang out pamphlets, and she would also hand out pills to essentially sterilization pills to stop women becoming pregnant. And so she was involved in promoting the policy. When was she imprisoned, and how do you know that she was imprisoned for resigning? Kaçan tutuldu, kaçan turmiga akitildi kız kardeşiniz ve siz kandak bilisiz muşu idaresinden istifa belgeni üçün tutulğunu, qamak ağını? 2016 yılı pasportlar yolu koyuldu. Şunundan kişiler çıkışa başladı. Ben şu çıktık. Çıkıplam şu dosturum keyinimden, ahımdan Türkiye'ye çıkandan keyin şu acamdan ki tutulup ketkenligini dedi ama lekin qancha yil kesilganligini ulama bilemedi. Şu sebepten yani birge hizmetdaşlığa sebebinden yani birge nima deymiz başkalarga yaxshi axloq bo'ling deb bir axloq dinga doir ba'zi bir so'zlarni qilib jamiyatni buzg'unchilik qilmoqlar deb ba'zi dinga doir ba'zi ishlar bilan tashviq qilganligi uchun masalan shuningda tutuvdi deb shundoq bildim. Okay. So in 2016, I was able to get a passport and leave for Turkey. And not long after, some of my friends were able to do the same. And I had heard from them that she had been imprisoned. But the actual reason for her being in prison more has to do with ethical, religious reasons. Yani din teşvik kılış sebebinden. Yaxshi axloq bo'lish to'g'rilikmi tutildi deb qo'ydim. Hijobdan otdimi? So she was also covered, and so I assume that she was detained because in a way she was promoting religious and ethical ideas. Do you know whether there was any judicial process involved in her imprisonment? Bu kız kardeşimiz hakkında şu qamoq tutish jarayonida bir sotlanış ahvoli bo'ldimi? Sizning xabaringiz bormi buni? Yo'q, xabarim yo'q. Chunki aloqa bo'lmadimi? No, I'm not aware of any judicial process because I was not able to keep in touch. And do you know if she is still imprisoned? Hozirgacha tutilganini, ya'ni turma tutilganini bilamsiz, ya'ni hozirgacha tutuliqmi? Bildim. Yaqında ünlüdarını desek bulandı. Şu arkalık başkalardan o yerde yoklukını da yaşam söz arkalık mutlaka doktor hanım bağım yok mu diyen çıkımızda doktor hanım çıkmadı diyendek mutlaka yaşam sözler bile onun yoklukunu bildim. Resimde yok. So from messaging on the mobile app WeChat through secretive messages using phrases like this person is still in hospital or not in hospital, phrases like this, I knew that
she was still in prison. Töt balası battı, kimde kalgalıqını oxmayına. She has 4 children, and I don't know their whereabouts. I don't know who they're with at the moment. Thank you. Your sister-in-law was also in prison shortly after resigning from her job as a nurse in a hospital. You say she resigned because of the conditions there. Can you tell us about the conditions? Resign from where? In which conditions? She resigned from her job as a nurse in a hospital because of the conditions in the hospital. So I'm asking what the conditions were. Keyin mushu akımız yani erkek kardeşimizin ayağını tutuluptu. Tutuluşun sebebi mushu animo ve özünün şu doktorxanadan hemşirelikten istifa beripti. Şarayitla tüpeyledi. Şu yerki şarayitla tüpeyleme istifa berdim depti. U yerki şarayitla nim bolgan? Doktorxananın şaraitini qandaqdi? Doktorxana şəraiti də şu namazı qoğul qoymaydigan, məsələn də doktorlarını, həm də bu kəsbi əxlaq cəhətindən aidlik bək yaxşı əməslikini bağan sırı müştə sözləb birətdi. Aqtan ayrılığın var, aqtan kəsbi əxlaq yaxşı əməs. O yerdə həm namaz qoğul qoymaydı, dinğə işinləşməsdən də, cəhətin dinğə işinməndə manda digilimi olmaydı. Mesela manda da qalsa onu tutudu. Yani bir planlıq doğutda o 2 qatım nə oldu dedim ya. Ya, azı tərcüm qılıram siz. Okay. She found that she was not able to pray and even not able to live out her religion, and also the unethical practices being practiced there, brought on by family planning. These were some of the reasons why she left her job, resigned. What were those unethical practices? Şu abaylayana şu ahlaksız işler boktu, şu ola tam olarak nimte yani aile toğutuş. O özünki taşqı keselde işleydi. Taşqı kesel bölümüde. Onlardan başka mı yani ayarlar bölümü yani başlanan nasihatlik şu kesip taşlarından diyen gaplarında taşqı keseldeki doktorlarının kesellerle bazı tutkan muameleleri bir xil yazılan ayarlarga belki adamdek muamele qılmaydigan bir xil muamelelerini deydi bizlerge. So it was she worked in various departments within the hospital, whether it be the female ward or different wards, and the treatment that she got, certain interactions, women from the villages, so she sort of work practice type things, just the general everyday interactions she would have, she felt uncomfortable there. Şunu da uzun etmeyi hamildar bulup kaldı. Planın sırtıda şununla yani şu yerden yani aşının sebebini o sebep onun kırtılıp çıkışa mecbur oldu. Also while she was işleş jarayonida hamildar kaldı, shundaymi? Aşı işten keyin istifa berip bo'lgandan keyin. Oh, okay. Lekin bu all right. And not long after she also fell pregnant, and this fell, this went against family planning policy. Ama lakin o hamildar bo'lgandan keyin akamga nisbatan aytganda akam ishlaylik. O 3 yosh vaqtida boshqalarning deb qo'yishi bilan 3 yoshlik bolani shu planning sirtidan o'psa, xiloflik qilsa deb 100 ming lira yaqin manda jarimani qo'ydi. Akamizdan bolasi shunday. Akamning bolasi. So my brother's child, essentially, when he was 3 years old, people reported him, doxed him to the authorities, and my brother was fined approximately 100,000 lira. Yuan. He was fined approximately 100,000 Chinese yuan.
RMB. How do you know that your sister-in-law was imprisoned, and was a reason given for her imprisonment? Siz qandaq mush akınızın ayalı turmada ba ekenligini bilsiz ve sebebi nima? Ben yakında ünlülerden yani resim arkalık alakalaşkan bulduk. Onunla başka saat alakalaşmayan. Şu soruduk yalığı başkalardan yani onu 3 yıl kesti de anlayan başkalardan buruna dostlarından. Ama lakin doktorhandan çıktı mı desek yani çıkmadı dedi. Fakat muşulan cevap rica aldım. Şundan çıkmağalıqını bildim. Before I knew, I had heard from others that she was sentenced to 3 years, and recently, using WeChat, again in secretive messaging, I asked, has she come out of the hospital? And I received a message saying, no, she hasn't come out of the hospital, symbolizing, that she was still imprisoned. Thank you. And my final question, you talk about families who had more children than the permitted number, hiding their children, and the children therefore not being able to go to school. How widespread was that situation in your area? Siz bayanatınızı vepsiz, muşu planlıq toğudun sırtıdın bala toğulğan əhvallar var. Ve bularni mesela yuşurup durup, mesela mektepke baramayran əhvallar vardı. Siz turatqan orunda yani qançılığan insanlar muşu durumda sizce? Ben bunun sanlıq məlumatını, mən özümdənki yakın dostlarımı ödəb verəyim. Özümdən yakın dostlarım var. Sanlıq məlumatı gəlgəndə təxminən, məncə də dərhal deməyim, amma müşna durumda tuğallar əsası 40-50%'ni yerləydi ödəb qarayım. According to my knowledge, I feel this is about 40 or 50%. If I were to speak about just my immediate surroundings, about 40 or 50% people are in this situation. Thank you for your testimony, Mrs. Nouri. Hello. With regard to terminations at a late stage of pregnancy, 7 months and beyond, using a prostaglandin such as misoprostol, I would anticipate there would be a large number of live births, and you've already mentioned that and said that they died soon afterwards. I'd like to know how they died, these babies, and whether anything was done to bring on their death or accelerate their death. Bayanatınız depsiz, muşu 7 ay ve 7 aydan keyin hamillar qalğanlar ayollarning balaları düşürüldi. Şu bayanatınızda bir darının ismini depsiz ve bəziləri tirik halətdə doğulubdu ve uzun ötmey vafat oldu dediniz. Şu balalarning yani özligidin tirik doğulup özligidin tüyep gitəndə yoki bo'lmasa qo'shimcha yani dorilar ishlatıldi. Özlegidin 72 saatga yakın etrafında özlegidin ülep gidiyor. Onun aldı da laqı Livano Cufe'ye de bir okul var. O ne laqı baş suyunu saladığan okul. Hem de balanınki baş suyunu bulgap. Şu okulunu saladı. Onunkin abala aldı da bazıları ölüp düşüyordu. Bazıları tirik düşken ahvalasıdan ölüp gidiyor. Yes, so the injection given initially has the baby come out, and within 72 hours, generally speaking, within 72 hours, that child, dies naturally, if you will, dies on its own. So 3 days later. Yeah. Around, yes, she mentioned 72 hours. And were any of these babies given injections? Bu balalara okul uruldu mu yani balının özüge? Kosak taraftan uruldu. So yes, while they're in the stomach, that
injection is given, I assume you mean after they are born is the injection? Would you like me to? Yes, that's really what I meant. After they're born, were any of them injected? Okay. Tug'ilishdan keyin har qanday bir o'qil uriladi bolalar. Yo'q, mumkin. Tug'ilishdan burun. No, it's done before, not after they are born. Thank you. Rahmat. Thank you very much. Could I do a follow-up question? And that was the children, if the children were born now to mothers who had their IUDs removed illegally, would the parents be fined, or would the child be taken into a boarding school now? Agar balla you mean the women who have had their IUDs and they had it removed, right? Right. Mushu yüzükünü evvelken ayallar hazır hamileler kalıp mesela bala tolup kalsa o ballarını as a fine, money fine, right? Yes. Şu atanlara ceriman koyulamdı. Ya ki olmasa o ballarını hükümet tarafından eklendi mesela ballar terbiyeleştiğini. Men tuğan şarait astıgıca cerimani koyuldu. Men hatta üzerine aksininkini dedim bu. Ondan başka hani duasınız yani bir değmiyor. Yok siz devam kılayım. Ondan başka bir dostumninki ailesiga 1.700.000 yuan cerimani koygan. Bu da yani bu yakınımız benim yakın dostum oldu yani. O Türkiye'de bağladı. 1.700.000. Okay. So if speaking from experience, whether it be my brother, he was fined, and recently I found out my friend, she too, she is currently in Turkey, but when she had given birth, she had gone against the policy. She was fined approximately 1,700,000 Chinese yuan. Quick question, what are the risks to the mother if she's forced to have a late abortion? You mean health risks, right? Health risks, are any of them critical? Mesela muşu ayarlarının 7 ay, 8 ay, 9 ay muşu balı aldırış ceryanında muşu sağlamlık halbi yani sağlamlık halbi kilemde okunda muşunu bir düşündük bilemsiz kanda sağlam cihetten. Sağlamlık cihetinden halbuki uçuraydı. Bazıları uçurmaydı, bazıları uçuraydı. Yani kan mınıp gitiş. Ya mesela neme jaryanında okulun ya doğrunun təsir götürürsə balyatqısı yeriliş. Ya ki olmasa məsələn bala düşürgəndən keyin bəzi əzalarına təsir yetkizdiğin məsələn də başqa əzalarına təsir yetkizdiğin bir əhval bağında. O ağır əhvallar, ağırları. Yeah, so some women do have health risks, some don't. The ones that do suffer great blood loss, they suffer from the side effects of the injection. Their uterus is ripped, and also it can affect their other organs. And just to quickly add another question, have you seen any of the mothers pass away in your experience due to a late abortion? Muş ayarlarının vafat boğunu yani mesela vakti 7-8 ay 9 ay bala çürüş ceryanında vafat boğunu gördünüz mü, almadınız mı? Vafat boğunu? Ayarlarını şöyle bala çürüş ceryanında. Hatırlamadım. İstemini kendine. I don't remember. Okay, thank you. Anything from Council? No further questions at this end. Thank you. Before I say farewell to the witness, Mr. Interpreter, may I thank you very much on behalf of the Tribunal for the work you've done this morning with 2 witnesses, which have been of great assistance to us. And to the witness, thank you very much for making yourself available to give evidence
your evidence is now concluded. Thank you. Sizga ko'p rahmat bayonotlarınız uchun. Rahmat. Bergatim eng muhim gapdan doktorga oid bir narsa qatib qo'ysa bo'ladimi? Am I able to add anything now? Let us hear what it might be. Start off, yes. What does she want to say? Siz başlab bergan? Men 2002'den 2017'ye kadar bo'lgan aralıqda doktorxonada faoliyatlarni yapmandik hamda tug'dirish bilan shug'ullandim. Shu vaqtlarda ikki ayol bor. Ular Lopdan kelgan ayollar. Ular bizning mening qishimga kelib tug'di. Tug'ishni planliq tug'ut tarafidan qochib kelganligini deydi. Undan keyin o'sha yerda tug'ish jarayonida bolalar. You know, from 2002 to 2007, with my pharmacy, 2 women from LOP had come, and there is an incident involving these 2 women because they were running away in order to give birth. Would you like her to continue? Yes. Yes, devam qilin. Şunun bilan anaqa ayol, loptik ayol o'zininki burun tug'dirishni talab qilgandan keyin uningga noyati tasdiqli bo'ldi, dori ishitish orqali. Ammo shu yerda tug'ilmay, ya'ni boshqa doktorxonalarga o'tkazib tug'ildi, lekin u bola o'lib tug'ildi. 7 oylik bo'lgan bola. At 7 months, a woman came to me asking me to give birth, to assist in the birth of her child, and using various medications, we tried to give birth, and later on we had to take her to another facility, but that child died during the birth. Ondan keyin 2-3 gündən keyin şu aydan yana bir ayol, qo'shig'i hamilisida 9 oy bo'lgan bir ayol, yana bir aloq tug'utdan keyin o'zini bilib qolganligini deb yana tug'ishga keladi. Men uni tug'dirman, u bola sap tug'iladi. Tug'ilgandan keyin so a few days, 2 or 3 days later, another woman comes from that same town of Lop. She's at 9 months, and again I help her with her birth. Tug'ilgandan keyin u yana plan tug'ut idorasininki bolasiniki uylagini ko'ksitishni xohlaydi. Chunki bola tirik tug'ilib qolganligini bilgandan keyin unga jarmani oldi yo uyini tuytirganligini tahdid solganlik uchun unga haliqi bolani qabristonlikdan ko'lab, uni oldida o'lib ketgan bolani bizga bir o'lik bola topib bersanglar degandan keyin shu bolani qabristonlik ko'lab bola bilan almashtirish holatlarini olib bordi. Because this woman, the second woman, gave birth outside of the family planning policy, they have to show the body of essentially a dead baby to the authorities so that she is not punished or receives any hefty fines in any way. So we exhume the baby which was born at 7 months to as proof to the authorities that her child was not born. Thank you for that. I think probably that's sufficient. I'll just check. I think that's probably enough, but I'll check with Council whether he wants to ask anything arising from that. Thank you, Chair. No further questions. Just to thank the witness. Yes, you can continue for a little. Yana biraz devam qilin. Şunun bilan o balani almashtirdi. Almashtirgandan keyin mendan süt kesadigan ukolni talab qildi. Nimishqa deb so'raganchigimda, chunki ularning qishig'i borganchigimda meniki o'sha amchikimni sütni sig'idi. Agar u narsa chiqib qolsa, sen bola emitibsan, sening bolang hayotgan deb menga o'shandan mening bolamning hayot ekanligi bilinib qoldi. Uning uchun menga shunaqa qiling deydi. Shuning bilan So after the woman obviously gives birth, she requests that Miss Rahima finds her an injection to stop the mother lactating.
because later on, if the authorities check for the lactation, it means that the child is still alive and feeding. Elbette bunun hükümetinki kanunu ispat etganda nima ekanligini bilamiz. Anaqa planlıqtığı siyasetiga, amma lekin bir adamni öldürüş cinayet bo'lganlik uchun men bütün jenimni tikib qo'yib, men nima bo'lib kelsa mayli-da, boshqalarga tug'dirdim. Men shunga yaqin, mancha yil jarayonida 150-200 ga yaqin kasallarni maxfiy holatda ham yuzigini sanlı iniq, lekin şunun qarta şu kasallarni şu tug'dirish appadim. Yeah, so because of my conscience, over the time between 2002 and 2007, it wasn't just IUDs removal, but with others' help, I also assisted in the births of around 150 to 200 women. Şunun için bir sual sorgum keldi, ben koyğum keldi. Nima uchun shu ayolni o'zining xatarga, jani hayotining xatarga qaramay, shunda maxfiy bo'lgan yerdan faqat menlam yo'q, boshqa shaxsiy doktorxonalar bor. Nima uchun bu yerga bordi? Chunki ularninkida, ya'ni planning sirtida bo'lganligi uchun shu yerga berishga majbur bo'ldi. Bo'lmasa, bunda bayatligida o'zining hayotini xavfga etib turib, bunday yerga kelishni odamni aqli qabul qilolmaydi. Bu nima? Planlik tug'ut siyosatininki naqadar eg'ir ekanligini, millatimizni qanchalik durumda qo'yganligi bilinadi. So, you would want to ask the question, why would women put themselves in such a dangerous situation going to private clinics like mine? I'm not the only one, but there are other clinics. Why would they put them in this situation? It's because these women are trying to escape, find a way away from the family planning policy. And it just goes to show how dire the situation is for our people. Rahima Nouri, thank you for that additional evidence. I think your evidence is now concluded. Thank you. Thank you. Mr. Sabi, what time would you like us to sit this afternoon? This is just to have an extended lunch break to 2 o'clock. And for those interested, the evidence this afternoon will include the first detailed evidence where law and facts are dealt with, evidence focused on the position of children and other matters. Thank you, yes. Thank you. 2 o'clock, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum qarindoshlar. Hozir tushlik tamlish boshlandi. Vaqtni chang tutib biz ziyoratimizni yana Parat Muhammad apandininki riyosatchiligida boshlab beraylik. Qani marhamat. Assalomu alaykum ekran oldidagi aziz qarindoshlar. Kravat qilingan dunyo qurultiyi Tor televiziyasininki Naq maydon programmasi. Hammanglar Ninki mush vaqti xayrlik bo'lsin. Mushu programmamizni atgan yog'i zerikmay, terikmay hozirgacha ko'rayotgan bütün qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimni bildiraman, chunki mushning o'zimni bir qo'llash, mushning o'zim bir madad, sizlarning duoyinglar bilan, sizlarning mushu madatinglar bilan biz texmi kuchlimiz inshaalloh. Aziz qarindoshlar, mana Xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasininki 2-chi qatimliq soti tunogin 9-ayning 10 kuni mushu zalda Londondagi Church House sarayida boshlangan. London vaqti atgan soat 9da bugun 2-chi kuniga qadam qo'ydi va sotninki 2-chi kunninki yerim bosqichi tugagan bo'ldi. Birazdan keyin
tushlik dam olishdan keyin sud yana davomlashadi va chet ellik mutaxassislar doklad berdi va bizning ba'zi Uyg'ur shohidlarimiz bor tushdan keyin guvohlik beradigan. Az qarindoshlar mush fursatdan foydalanib turib biz davlatlardagi qarindoshlarımızga bağlanımız ve ularınki muşu sot haqidagi ta'sirotlarini, qarashlarini, tushunchalarini ilişkitirishimiz. Oldi bilan biz Turkiyaga bağlanib baqayli. Turkiyadagi Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtininki raisi hurmatli Abdurashid efendimga bağlanib baqayli. Turkiyadagi qarindoshlarimizning bu sot qo'ygan qarashlarini sizlar bilan bir o'rtoqlashib baqayli. Az qarindoshlar, bu sot 4 kun davom qildi, tunugun boshlangan va 9-oyning 13-kuniga kecha davom qildi. O sotning oxirgi kuni kechda, ya'ni 9-oyning 13-kuni kechda yana mushu zalda Dunyo Uyg'ur qurultiyining o'rnatishtirishi bilan mushu Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining Angliya parlamentida ma'qullanishida kuch chiqargan va bu sababdan Xitoyning zarbasiga uchrab kelgan Nusrat G'ani boshchiligidagi parlament a'zolariga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan ularga bir sharafnoma taqdim biz. Assalomu alaykum. Naq maydonda sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi 4 televiziyasi. Assalomu alaykum. Sizni anglaymiz. Xo'sh, ekran oldida hozir. Qanday qaramlıyor? Va alaykum assalom. Bu Yamanbek. Videoni ichivasangiz video. Sen Baldırop kaptamam reçete yazır. Az qarindoshlar, biz rasmiy xo'sh bog'landi Turkiyada. Ekranda Turkiyadagi yangidan qurilib faoliyat boshlagan Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtininki raisi hurmatli Abdurashid Abdulhamid efendi ekran oldida. Ekranda yana Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtining hayat. Aleykümselam. Bizden bahamalar selam. Türkiye'deki bazı qarindoshlarimizni ko'rdik. Hammalarga salom Londondan. Hammalarga salom Londondan. Xo'sh, aziz qarindoshlar, hozir mana ekran keldi. Boydab o'tgandek Dunyo qurultiyi vaqtininki raisi Abdurashid Abdulhamid efendim va bu qurultay vaqtininki bu yerda hayat a'zolarini ko'rdim. Hurmatli Dilshod efendimni ko'rdim herhalde. Ko'rdim. Qolgan qarindoshlarimizni ko'rdik. Hammalarga salom, tekrar Alloh rozi bo'lsin. Xo'sh, Abdurashid efendim sot davom qilyapti. Mana 2-kuni qadar qo'ydi. 1,5 kunlik bir muddat tugagan bo'ldi sotninki. Tushdan keyin yana davom qildi. Sizlarmi biz siz bilan atiga aloqalashgandim. Yil turda mushu sotni qarindoshlarimiz bilan mushu Dunyo Uyg'ur qurultiyining mushu sot haqidagi naq maydon programmasini ko'rayotganligingizni aytgandingiz. Oldilar siz mushu sot bilan Xitoyning shuncha qattiq besimi hujumlarga tahdidga qaramasdan boshlanib ishgan sot. Siz bu sotning jarayonini qanday qaraysiz? Ahamiyati qanday baholaysiz? Ko'rayotgansizlar. Xalqimiz devletimiz için ehemmiyetlik bir sot bulavatıdır. Hem de bu sotdaki ehemmiyeti şu şekilde desek buludur. Biz Şarkı Türkistanlıklar özümüzdeki boğan devletini hazırlıkçılık asasiyatin köpük yerlerde özümüz teşvikatını kılıp özümüz bununki davasını kılıp kilovatkan edik. Ama keyinki yıllarda chet ellardagi bir qism mutaxassislar, siyosiylar, kishilik huquq qo'g'duvchilari va boshqa ommaviy tashkilotlar qisman darajada bu Sharq Turkiston masalasi haqida xalqaro ma'lum bir ta'sir ko'rsatish
yüzsüden faaliyet elip verivatkan olsun. Lekin bu Uygur sot kollegiyesiga okşaş bunda kem dairlik ve dünyadaki nurgun devletlerine öz işçiga algan tədqiqatçılarını, siyasiyonlarını ve kişilik hukuk qoğduvçularını bunda kem dairlik bir sotnunki elip verilişi Şarkı Türkistan davası üçün bir kanuni asasını tiklep beriş üçün nayet muhim ehemmiyetliğe. İki, bunun ilmi cihetten Şarkı Türkistan davasını halkarada anlatışta ve üzümüzdeki bu davasını qoğdaş ve bunu tekhibu dünyada kem dairlik kanat yaydırış için bunun ilmi asasını tikleştirme nayet muhim bir ehemmiyeti iyiler karayla. Biz hazır versek davamızı anlatkan vaxtıda hissiyatımızın tayyip gidiyorlar ve emeli konkret paketlerden uzak bir şekilde anlatıp geliydik. Ama bu anlatıp gelişinin ki halkara vaziyetke, halkara kanunluğa tazım maskenmeyli kalıbını bağlansa güçlü bildiğimiz diğerlerimizde, yazganlarımızda emeli paketler bilen ispatlamağın takdirde diğer geplerimizden ki biraz boş kaldığanlıkını bunu his kılıvatımız. Bunun için elip verdiğin davamızda tekhibu kem dairlik tədqiqatını elip verip bütün diğer geplerimizde emeli konkret takipler bilen ispatlaydıgan bir şekilde yürütülüşündeki ehemmiyetini tehum çok düşünüp bildiğimiz. Elbette bu mahkemeye katlaşkan barlık Şarkı Türkistan'da kıyımdaşlarımızga çin kömülümüzden salam yollayımız. Özündeki guvalıkını bergen vatandaki bütün uruk tutkan yakınlarındaki kandak buluştuğunu katli nazar bunu közge elip turup müşahede çıkıp dağıtılılık bilen özündeki guvalıkını bergen barlık kıyımdaşlarına elbette için kömülümüzden rahmet eytimiz. Çat ellik mutaxassislarga ularniki elip bağlan naiti kem dairlik qetiqinib elip bağlan bu ilmi tədqiqatlarga elbette bununla rahmet eytimiz. Onundan başka Dünya Uygur Kurultayı'nınki reisi hürmetlik Dolkun İsa Efendi bu Uygur sotununki içilişine başçılık kılıp başlatkan kişiye elbette en köp rahmetimizden birine hürmetli Dolkun İsa Efendi'ye eytimiz. Şununla birge hürmetlik Jeffrey Nice onun yanındaki barlık sotçulara, advokatlara ve şu sotnunki bugünkidek müşündak ro'yobga chiqish uchun ekran oldida veya ki cemaatin oldida emas aqsatda xizmat qilayotgan nurg'un qarindoshlarimiz var. Bu qarindoshlarimizniki hammasiga ko'p rahmat aytamiz. Albatta Dünya Uygur Kurultayı Tor televiziyasi buluştuğunlar bilan sizlar bu nayt ko'p jafo chekyapsizlar. Bu sotnunki amaliy jarayonni xalqimizga anglatish xalqimizga bu sotnunki qanchalik muhimligini bunun ahamiyatini ham cho'nqur tushuntirish uchun ko'p kuch chiqaryapsizlar. Albatta hammalarga ko'p rahmat aytamiz. Hozircha boshqa qarindoshlarimiz bilan birga o'tiribmiz. Mana bu qarindoshlarimizniki so'zlar bo'lsa ularni olsak bo'ldi va sizlarniki yana boshqa qandaq bir savollar bo'lsa undan qatda davom qilsak bo'ldi. Rahmat. Rahmat, hürmetlik Abdurrashid Abdulhamid efendim, naiti bergen bir kıymetlik yürek sözleriniz için, tilekleriniz için sizge köp rahmetimizni bildirimiz. Mana şu sotda Xitayning shundoq besimi qaramasdan jazo lagerlari shohidlari, ba'zi qarindoshlarimiz Xitoyning besim, ta'did, hujumlari qaramay, pisand qilmay, jasorat bilan bu Londonga kelib to'plandi va tunugining yog'i keyindan bu yerga chiqib mardonlik bilan dualık verip atdı. Bu mislerin duaylarını bilen, maddi manevi ziyafeti kuruluşlar bilen bulup atdı. Hemmeler Allah razı olsun. Şu yeninizdeki kardeşlerimizden bir yürek sözlerinizi bir kısmı bir tanıştırıp açsanız Dilşat Efendim'den duyuyoruz. Halısanlık asasıga tayinip durup edip berbatımız etkensi kilim işlerini kılıp akşamız kayıtıp gidip bu şekilde devam kılıyoruz. Hazır olsun.
asosiyatin har kundagidek kelib, vaqtimiz yana ochilgan bo'lgan ba'zi uşak işlerimi az emas, şuna davamlı yardımcı olup geliyordu. Kardeşimiz Tahir Musa kardeşimiz hem şundan yardımcı olup geliyordu da bana karşımızda bugün sotta guvalık belgen kardeşimiz Abdüsalam kardeşimiz oturuptu. Ondan keyin Rahime kardeşimiz bu yanımızda oturuptu. Kimden qanday şekilde bir sual so'rashni xohlasangiz shu şekilde davom qilsak bo'ldi. Rahmat, ma'zur sotninki tushlik damlash vaqtidan foydalanib o'zaro bir qarindoshlarimiz bilan bir dardlashaylik dedik. Ekran oldidagi qarindoshlarimiz bilan Turkiyadagi qarindoshlarimizningki qarashlarini biroz o'rtoqlashaylik, musoat haqidagi bolalarni dedik. Bu ixtiyor erkin. Assalomu alaykum qarindoshlar. Men ekran oldidagi qarindoshlarimizdan qaysi o'zining yurak so'zlari bo'lsa, assalomu alaykum xonim, xush keldingiz. Qaysinglarning yurak so'zlari bo'lsa, desanglar bir anglasak, rahmat. Tavranmay, ümidsizlanmay, shuncha ümidsizliklarning ichidan umidni tug'dirib, millatimizning Sharq Turkiston vatanimizning mustaqilligi uchun kelgan cho'ng kichik har sohadagi ishlarga o'zini qilishlayotgan barliq azizlarimizga shu ekran uzundan rahmat bildirman. Xususan shu sot ekologisini tashkillashga sabab bo'lgan Xitoyni sotga tortib xalqaro onun cinayetini fash qilishga sabab bo'lgan Dunyo Uyg'ur kulturi boshchiligidagi barliq tashkilotlarga chinki onundan rahmat aytaman. Rahmat, Allah razı olsun. Rahmat sizlarning kimishdan madatinglar bilan, sizlarning duoyinglar bilan inshaalloh bu sot nayt muvaffaqiyatli tugaydi deb o'ylaymiz. Chunki sotningki raisi, bosh sotchisi Jeffrey Nice efendimmi tunogin dedi, bu sot ikkinchi qatimliq sotlar oxirlashdi va 12-oygacha sotning hukmini chiqaramiz deb. Inshaalloh millatimizga foydali bir hukmning chiqishini orzu qilamiz hamamiz. Xodim hurmatli xonimningki bu yurak so'zlari bo'lsa, bir anglasak. Duomi qildim. Ben de şu kadar yürek boğan bilen mi? Ben de şu kadar paket boğan bilen mi? Ama lakin bunu oturup koyduğun sahne, bunu yani royapka çıkardığın bir sorun olmasa, yanılan bu benim içimde kaldığın neresi bu kaldığı için. Şunun için hem de bu sorunlarını hazırlaştık. O kadar perişanlık görüştüm size. Ben şunçilik boylandım hem de. Şunu ben sırayla Allah'tan hakikaten dua kılım. Başka ayol qarindoshlarımga vakolatan haqiqatan rahmat o'qiyman. Agar bu sorun bo'lmagan bo'lsa Uyg'urlar uchun bunda pakta nurg'un Uyg'urlarda haqiqatan buningmi eg'irlari bor. Ba'zilari yana jur'at qilmagan ahvol bo'lishi mumkin. Mushundan sorun bo'lg'achqa biz ba'zi narsalarni o'tirib paktdan o'tirib qo'yamiz. Shuning uchun birinchidan Allohga hamdlar bo'lsin. Ikkinchidan sizlarga haqiqatan duo qilamiz. Ko'p rahmat aytamiz. Bundan keyingi yo'llar, günler, gün son inşallah gücümüzün yetişeceği, inşallah ömrüm ben düzen bu vakaleten ömrüm bulap boğacak Xitay'dan intikam veriş için nimem kesimeylik ki hakikaten pida bulmayan inşallah da bu işten bir oyun var. Rahmat Rahima Muhammad Xonim, az hurmatli televizor ko'ruvchilar, ekran oldidagi aziz qarindoshlar, boya bugun tunji qatim guvohlik bergan bizningki ikki Uyg'ur shoidimiz, Sharq Turkiston shoidimiz Abdusalam Muhammad efendim boya ekranda ko'rdinglar, guvohligini oldinglar. Uning keyindilar Ramillar
Abdusalam xonimning xonimi Rahima Muhammad xonim guvohlik berdi. Hozirgacha bizga nihoyat ko'p inkaslar kelyapti, buni to'xtamay bu shohidlarimizninki bergan guvohligidan nihoyat mamnun bo'lganligini, nihoyat rozi bo'lganligini ifoda qilyapti. Tekrar ishqanlarga bu jasur ikki shohidimizga tekrar rahmat aytamiz. Chunki hozir chet ellarda minglagan shohidlar bor. Neçə malğan şahitlər var. Amma cəsarət qılıb oturuğa çıxan adamların sayını nəhayət az. Bu bizni həqiqətən içindirdi, əfsuslandırdı. Amma sizlər heç qandaq besimə pərva qılmay, aşağıda izləyətqan, xarlanıyatqan, qırılayatqan xalqımızın haqq hörmətini qoğdab qilish üçün, ularning mavjudligini qoğdab qilish üçün o'zinglar təhdidlərə pisand qılmay çıxıb cəsarət bilan bu guvohlikni berdinglar. Shuning o'z ibodat, buningdan cho'ng ibodat bo'lmaydi deb o'ylayman. Janob Alloh sizlarni salomat qilsin va Cenab-ı Allah her zaman sizlerini öz panoyida saqlasın deymiz, işimizden tilaymiz. Sizlerge tekrar ben bu ekran aldıda oturgan bütün qarindoshlarımızga vakalten bugün baya tushdan burun guvohlik bergan bu ekran oldidagi Abdusalam efendim bilan Rahima xonimga tekrar minnatdorligimni bildiraman. Aziz qarindoshlar, Arslan Hidoyat inimizni hammanglar tanıysizlar, bizningki sosyal media aktivlarimizning biri. Men buni ayt yoqtirma programmalarini qaçılmaslık tirişime şundak aldırış vaxtlarımdı özümüz pəxirlandıgan bizningki jasur, ot yürek, iqtidarlıq yaşlarımızdan biri, yaşlarımız örnek ilişki tegişlik yaşlarımızdan biri ve bugün Abdusalam efendim bilen Rahima xonimninki tercümanlığını bayan programımız keyin kirgan qarindoshlarimiz balkim ko'ramagan bo'lsanlar kerak. Arslan Hidoyat inimiz tercümanlığını kıldı ve nayet yaxşı mükemmel kıldı o'ylayman. Allah razı olsun. Arslan Hidoyat inimizga ve Arslan Hidoyat inimiz siz tercümanlık qilish jarayonida menimcha tunji qatim so'z tercümanlık qildingiz herhalde. Nimalarni his qildingiz masalan tercümanlık qilish jarayonida bugun masalan sotda? Bu ikki xonim bir oiladan emas, yani başka. Aşağıda tutuş verip qo'yay dedim, hamda Hidoyatning ishini davom qildi. Ya mau hata demo qilibdi chunki familiyasi bu yaxshi bo'ldi, men tuzishni berib qo'yganingiz yaxshi bo'ldi chunki biz tunji qatim ko'ryapmiz. Uning ustiga familiyasi o'xshash kun tartibda familiyani o'xshash yozibdi. Bu bir bizda familiyasi qarab turib bu xatolik bo'ldi deb qo'ydik. Rahmat, sizlardan kechirim so'raymiz. Arslan Hidoyat elimizning bir qarashini anlaydan keyin davomlashtiraylik. Usuluna qarab turib, necha kun kechikimiz tayyorlik qilib qatnashgan bo'ldim. Gerçi %100 mükemmel bo'lmasimi asosiyatdan yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Ve Muş'un bir partisi, yani Xitay'ın soğuk tartılan bir əməli bir iş hareket Xitay'a karşı, Xitay'a karşı bir partisi azıraq bolsun mu, Muş'un til cəhətdən bolsun, Muş'un payındır. Bir tövbe qoşunumla aynı qoşalman ve bu fürsətini dünya uyğun kultivəyim üçün köp rəhmət edirəm. Rahmet, hürmetli Arslan Hidoyat efendim, size tekrar rahmetimizni bildirimiz. Hoş, Baxtiyor efendim, siz tağı ötkendiniz, Muşsot başlanıştan burun Türkiye'ye berip, bizdeki Şark Dünya Uğur Kulti Vakfı'nın reisi Abdülhamid efendimler öyle. Muşu yeni delil ispatlarını, şahitlerini toplaş hizmetini hep bağlantınız. Bu vakti bir təsiratlarınızı bir kısıkça anlasak. Muşun Uyghur soğutluğu tayyorlik qilish jarayoni ozkam bir yil vaqt ketdi. Yani o'tgan yili 9 aydan boshlangan sot mana hozir 9 ay bo'ldi, 1 yil o'tdi. Bu jarayonda nurg'un shu o't yurak vatanparvar qarindoshlarimiz bilan va urug' tuqqandek bo'lib qoldik. Nurg'un qarindoshlarimizni tonidik. Nurg'unlarni qaytadan tushungan bo'ldik, lekin bizga nayte hayatım meningki o'zimning shaxsan hayotimda nayte unutilmas bir yil bo'ldi deb qarayman. Chunki bu xizmatniki sharafligidan boshqa yana nayte nurg'un isli kishilar bilan tanishdik. Mush oldimizda o'tgandek Abdusalam efendi bo'lsin, Rahima xonim bo'lsin.
biz bu qarindoshlarımızdan faxrlanishimiz kerak. Bulubmu Türkiye'de bir devlet tutup guvalık beriş nahayet tez. Bunu şu guvalıqqa chiqmoqqa adam bildi. Nurg'un odamlarga gap qilsak, vatanda urug' tuqqanlarim botdi deydi, lekin bu qarindoshlarimizniki ota-onasi urug' tuqqanlari bor. Hech kim tam to'shkidan tushmagan, lekin bu yerdagi jasorat dunyoda bir narsani doğrulunmaydi deydi, jasoratni haqiqatan doğrulunmaydi. Mush qarindoshlarimiz bütün düşmanlikni o'zining ustiga elib, hayoti bexatarligini olqiniga elib turib, mishaga chiqish haqiqatan odamni ta'sirlantirdi. Buning oldida biz mush guvohliklarni olishning oldida bu qarindoshlarimizningki ro'yjatda nihoyatda og'ir besim uchirganligini, nurg'un to'qinishlarni hal qilish orqali o'zining mush so'ringa kelganligini bilamiz. Bulardan faxrlanishimiz kerak, qo'llashimiz kerak. Bulubmu bu qarindoshlarimizningki asos jihatdan hech qaysisining Turkiyada turish iqomat rasmiyatlari yo'q. Türkiye'deki barliq qarindoshlar tashkilotlar mushu qarindoshlarimizniki Turkiyadagi turish rasmiyatlarini bejirishga chaqiriq qilamiz, mushlar yordam qilishni chaqiriq qilamiz. Bular millatimizningki qahramonlari. Bunu unutmasligimiz kerak. Rahmat Baxtiyor efendim, to'g'ri dedingiz. Haqiqatan bizim masalan avval qatimliq sotda guvohlik bergan Uyg'ur, Qozoq, O'zbek şahitlerin, yani Şarkı Türkistanlık şahitlerin sani 15 etrafında, 14-15 etrafında. Bu kıtımı tahminen bir resmi şahit 9 nefer olayım Baxtiyor efendim. Cemi 14 şahit. Ama bu hem de şuna bayım Efslan'a yerimizmiş şu, ettikende bir dini ölümayımızı ziyaret kıldık bu stüdyomuzda. Onun bir gibi tesir kıldı bizge. Biz Allah'tan korkmayla ama Xitay'dan korkmayla diyen bir gapni kıldı. Nahayet hakikaten doğru bir gap. Biz fakat Allah'tan korkumuz. Hem de bir yerde bizden efslandırdığın işte bu. Çünkü biz şu cesaret boğa vaktimizde, pidakar boğa vaktimizde anandayken bu Xitay'ınki müstemlikisini kutlarlayımız, bu Xitay'ınki boyun turgudun kutlarlayımız ve bizim başka Müslüman devletler okşaş, erken, hür, yaşaş, hukukuğa erişeleyimiz. Bu hemen nesi pidakarlık bulduğun nesi, cesaretle bulduğun nesi, bunu unutmazlığımız gerek. Gidip oylayman ve bir yerde hürmetlik Abdüsalam Efendim'le kadirlik, Rahime Hanım'dan Türkiye'deki başka qarindoshlarımızın işkilinayotgan, qo'rqayotgan, tashvish qilayotgan, o'zining shaxsiy manfaatini o'ylayotgan, faqat ota-onamni qutqizman, boshqalarning korim yo'q degan mantiqida turayotgan, shu mantiqida harakat qilayotgan odamlar uchun bir ibrat o'qis deb o'ylayman. Sizlarga takrar rahmat. Janob Alloh tananglarni salomat qilsin. Dünya Uyg'ur qurultiyi bo'lish suhbatimizlarni har zaman biz sizlarninki yininglarda inşallah bunun için yana pat aloqalashib turamiz. Abdurashid xo'sh Baxtiyor efendim, xo'sh Baxtiyor efendim. Çünkü avvalgi gapingizga men oldida qahramonlarimizga rahmat etish yuzasidan Turkiyada bo'lgan xizmatlar to'g'riliq to'xtalmoqdaman. Amaliyotda bizniki shu Turkiya, meningki Turkiya safarim nihoyatda bir o'ngishli safar bo'ldi. Bu yerdagi shu Abdurashid boshliq, boshqa qarindoshlar ham tashkilotlarniki menga yaqinda yordamlashishi mushu qitimliq sotninki eng asosli guvohchilarini tepishga yordam bo'ldi. Chunki biz Yevropada turib bu guvohchilar bilan faqat telefonda aloqa qilishib bu xizmatni qilolmaydik. Abdusalam efendi bo'lsin, Rahima xonim bo'lsin, biz bevosita yuz ko'rishgandan keyin bularning ahvolini egallab, bularni sotga bevosita eng muhim guvohchilarimiz deb tavsiya qilgandan keyin sot tanladi. Bular bilan ko'rishish, bular bilan nima qilish, ham shu guvohliklarni elish bo'lsin, hammasi shu tashkilotlar shaxslarniki bizga tonishtirishi, ham ularniki shu sharoitlarni hozirlab berishidan ayrilib qarashga bo'lmaydi. Masalan, Rahima bilan xonim bilan ko'rishim nihoyatda tasodifiy bir bo'lgan ish. Abdusalam efendi bilan ko'rishish bir tasodifiylikdan bo'lgan ish. Shunda bir tasodifiyliklar bizniki bugun bu yerda yig'ilib o'tirishimizga bir sabab bo'ldi deb qarayman. Shunga Turkiyadagi shu o'zimizniki ortiqchiligini joriy qilgan asosda texmi jiq odamni guvohlikka chaqirish imkoniyatimiz bor, lekin shu urug' tuqqanlik masalasi, anadagi shu Turkiyada qonunliq turish masalasi qatorliq bir muncha sabablar tufaylidan yana bir qism qarindoshlarimiz bunga jur'at qilolmayapti.
Şunga bu yerda texmi jiq adamning guvohlik chiqishi uchun rasmiyat masalasi nihoyatda muhim bir ish bo'lib qoldi. Shunga shunga jiddiy qarash kerak. Rahmat, haqiqatan bu siz degandek bu Janob Allohni o'rlashtirish hamda bugun hammamiz bir ekranga jam bo'ldik, bir so'ringa jam bo'ldik. İnşallah. Endi bu hozir Turkiyadagi qarindoshlarimizga bir az qarindoshlar bu yerda bir eskartib qo'yay. Hürmetli yanımda oturan Baxtiyor Ömer efendim Uygur Adliye Arxiv Ambirininki direktörü ve Norvegiya Uygur Komisiyaninki reisi ve oldingi sotdan buyan hozir ikkimiz mushu birlashib sizlar ko'rayotgan Dunyo Uygur Qulti to'rt televiziyasining Dahmeydan programmasiga riyosatchilik qilyapmiz. Bu yerda buni bir eskartib qo'yay va sud 12-oyda hukm chiqardi. 12-oygacha yana guvohlik berdiman deydigan, shohid bo'laman deydigan qarindoshlarimiz bo'lsa, garchi sud ochilmaydi, ammo shunda bo'lsa-mu yozma shaklda guvohlik beraman, videolik shaklda isbot beraman deydigan qarindoshlarimiz bo'lsa, Uygur Adliye Arxiv Ambirininki reisi hurmatli yanımda oturan Baxtiyor Ömer efendim bilan aloqalasanlar bo'ldi aziz qarindoshlar. Türkiye'deki qarindoshlarımızga hurmatli Abdulhamid efendimga, hurmatli Abdusalam efendimga, hurmatli Rayma xonimga va hurmatli bizning fidokor jasur yigitimiz Arslan Hidoyat efendilarga hammalarga tekrar rahmat. Yana sizlar bilan ko'rishimiz inshaalloh. Hurmatli huzur ko'ruvchilar, tuvanda biz Avustraliyadagi qarindoshlarimiz bağlanib baqaylik. Avustraliyadan bizningki Sydneyda yashayotgan jamoat arboblarimizdan va Dunyo Uygur Qurultiyi Ichki ishlar komissiyasininki reisi hurmatli Baxtiyor Bo'ra efendim bilan bir aloqalashib baqaylik inshaalloh bağlanib qoladi. Avstraliya qarindoshlarimizningki görüşürüz inşallah. hissiyotlar bilan, tushunchalar bilan, qarashlar bilan bir o'rtoqlashaylik. Aziz qarindoshlar, biz hozir Xalqaro Uyg'ur sud kollektivininki Londonda tunögün boshlangan ikkinchi qatimliq sudda haqida naq maydondan bu programda taqdim qilyapmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aziz qarindoshlar, bizningki bizningki jamoat arboblarimizdan Dunyo Uygur Qultiyi Ichki ishlar komissiyasininki mudiri Baxtiyor Bo'ra efendim bizning Sharq Turkistonlik o'zbek qarindishimiz bo'ladi. Assalomu alaykum Baxtiyor efendim, sizni avar qildik, rahmat. Mana sud ikkinchi kuni qadam qo'ydim, ikkinchi qatimliq sud boshlanib, sizmi mening bilishim shikoyat kurashdik siz bilan. Sizningmi shu sud haqidagi qarashlaringizni egallasak, Avstraliyadagi qarindoshlarimiz qanday qaraydi? Shaxsan o'zingiz bu sudningki bu yuzlanishiga taraqqiyotda qanday qaraysiz? Masalan, Xitoy qiyomat qoyim qilyapti, ulishkunning yog'i har kuni axborot e'lon qilishini echib, bu boshmaqonlarni e'lon qilib, bugun tunögüm Ve aleyküm assalam. Biz o'tgan Ferhat efendim, Baxtiyor efendim. Sizlar arqalab şahitlar bo'lgan ta'didni kuchaytirdi. Televizyonni ko'rayotgan barliq aziz vatandoshlarımga salam. Shundan birga xo'sh sizning qarashingizni egallasak, shaxsan o'zingiz qanday baholisiz, qanday qaraysiz? Fidokorlik qilayotgan barliq fidoyilarimizga, vatandoshlarımizga Dünya Uygur Qultiyininki reisi ve müşü dava Uygurlar vakaletten Şarkı Türkistan halkı vakaletten dava açkan prezidentimiz Durkun Aysaga. Şundan birga Dünya Uygur Qultiyi ve Dünya Uygur Qultiyi bilen hemkarlık kılayotgan barliq teşkilatlar ve ularınki azalarga aldıdan salam yollayman. Hem ularga zor hürmetini bildirmen. Elbette bu bizdeki Uygur sud kollektivisi hakkındaki kanuni işler onun ehmiyeti hakkında şu sud kollektivisi içilişten ta hazırcı bir yıldan az vakitte nurgulduğun kesbi adamlarımız kaçtığımız bu hafta bayanlarını ilan kıldı. Bunu elbette bunun ehmiyetini bizdeki vatan sevgisi kalbine mücessemleşken her qanday bir halkımız
bunu düşünüdü, bilirdi dep bilen. Endi meniki bu ikinci kıtımlık sot kologiyasi haqidagi o'zimniki shaxsiy bir tonishini aytsam, bizningki bu shu sot kologiyasida isbot bergan odamlarimizningki texmo mukammallashganligi, bir yaxshi bir tadqiqotlarni elib borganligi ve şu suallara berilgen cevaplardan ko'rinib turdi. Suallara cevaplar nihayetimi delil ispatları bilen to'liq berildi. Bo'libmi tunugunki berilgan sahnaga chiqib isbot berguvchilarninki bo'libmi bizningki qizimiz yoki singlimiz Mihray Mirzinsov ve başka xodimlarninki bu bergen ispatları bu nimelerge sot ilgileriga ninki suallarına bergen cevapları nihayetimi o'rinli, nihayet ilmi bo'ladi deb aytaman. Bo'libmi bu qizimiz Mirzinsovninki yoki Mihrayninki bugungi bir so'zini naql edib Avstraliyadagi axborotlarda berdi. Yani o deydiki kızımız Mihray mingni yuyishga qanchalik tirishsin, ular bizning kimligimizni hargizmi o'zgartirmaydi. Bu shuni tema qilib turib, shuni aytib turib, Avstraliyadagi gazetlarda ko'p tashviq qilindi. Mihray Avstraliyada tug'ilgan. Avstraliyada tug'ilgan, bizdan oldimiz tug'ilib, bizden aldığımız çoğuğan ikinci evlat Avustralya, ikinci evlat bizim Şarkı Türkistanlık bir kızımız. Mişerdi çoğulup, mişerdi tuğulup, mişerdi çoğulup özününki metengi boğan mehri, millet boğan söygüsü, özününki bu Xitaylarınki mini yuyuş olsun, bizde medya edip versin, kançı teştin qat'i nazar bizden yo'qolmaydiganligimiz, kimligimizning hech qachon o'zgarmaydiganligini Mishayda tug'ilgan qizimizningki e'lon qilishi Xitoyga nisbatan bir zo'r jang e'lon qildi deb tushunaman. Shundaqla bizning xalqimizga, vatanda yashayotgan, Xitoyning zulmini tatayotgan shu xalqimizga zo'r bir ilhom bo'lsa, chet eldagi yashayotgan bizga o'xshash muhojirlarningki g'ururli qo'zg'aydigan bir ilhom, bir doğru deb düşünme. Doğru deysiz. Şundaq bizning xalqimizga, vatanda yashayotgan, Xitoyning zulmini tatayotgan shu xalqimizga zo'r bir ilhom bo'lsa, chet eldagi yashayotgan bizga o'xshash muhojirlarningki g'ururli qo'zg'aydigan bir ilhom, bir doğru deb düşünme. Rahmat. Xo'sh, masalan, hurmatli televizor ko'ruvchilar, bu yerda masalan sotninki tunji kuni guvohlik bergan ba'zi qarindoshlarimizni sotning tunji kuni ko'rmagan qarindoshlarimiz bo'lsa, bu yerda bir eslatib qo'ydim. Hozir Avstraliyadagi Baxtiyor Umar Bo'ri apandim bu yerda Mihray Mirzinsov xonimninki gapini qildi hozir. Tunugun mushu ikkinchi qatimli sotda tunugun tunji bo'lib guvohlik bergan Sharq Turkistonlik guvohchamdi. Tunji shu, masalan tunugun sot 9'da London vaqti atgan soat 9'da boshlandi. Jeffrey Nice sot raisi Jeffrey Nice'ninki ishlash nutqi bilan va tunjili guvohlik bergan shu Avstraliyadagi shu boya Baxtiyor apandim deb o'tgandek Avstraliyada tug'ilib cho'ng bo'lgan va har zaman qalbi vatanga talpingan, vatanga bilan bo'lgan rishini hech bir zaman uzmagan bu yerda bizningki qizlarimizdan Mihray Mirzinsov. Bu mu hem chet ellarda tug'ilib o'sgan bizningki yoshlarimiz uchunmi o'rnak tashkil qiladigan bir hodisa. Haqiqatan Baxtiyor Umar apandim deb o'tgandek tunugun bu singlimiz Mihray guvohlik bergandan keyin Mihray xonimninki guvohligiga nisbatan yaxshi inkosdan keldi va kuchli bir guvohlikni berganligini va ikkinchi qatimli sotning kuchli bir guvohchining guvohlik bilan boshlanganligini hozirgacha ekran oldidagi qarindoshlarimiz buni qayd qilib kelyapti. Hurmatli Baxtiyor apandim, siz hamda Dunyo qurultayi ichki ishlar komissiyasining mudiri. Hamda bu qurultay Xitoy hokimiyati bilasiz ana, sot boshlanishdan bir kun burun atalmış Abdumurayillik xalq hukumati Beijingda shu sotga qarshi muxbirlarni kuchli yig'in chaqirdi. Undan keyin Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonoti Jovlijan maxsus shu sot
ne asas tema qilib turib axborot e'lon qilishini chaqirdi. Xitoyningki masalan xalq gazeti bo'lsin, yer shari gazeti bo'lsin, hammasi cho'ng maqollarni, obzorlarni e'lon qildi. Bu davom qilyapti bugungacha. Avval qatim shu razilliklarni qo'llangan va ta'disli xabarlarda Xitoyningki javlijinningki bayonotlar haqida va yoki g'oyachilar bo'lsin, mayli shartliklar bo'lsin, hamsiga ta'dis. Shuni bir degim keldi. Siz shaxsan bu Xitoyning bu xil ta'dislarga qanday qaraysiz masalan? Shuni deydiki, Xitoy g'oljirlik bilan bu Uyg'ur sotiga hujum qildi. Xitoy g'oljirlik bilan Uyg'ur sotiga hujum qildi. Bu chet eldagi axborotlar gazetdagi shunda da'vat qildi. Shunda uning Tayvannikida va boshqa nimalarni gazetlarda shuni qo'yibdi, shuni qo'ydi. Men uni ko'ryapman. Albatta Xitoy shunda qildi. Shaxsan men shu tema shu Avstraliya matbuotida qo'yilgan bir tema nima shu Xitoyningki bu zulmiga shu 70 yilning yoki 100 yilning yoki shu Xitoy kommunistlari bizni besib olgandan tortib tablogacha bevosita zulmga uchragan insonman va mening oilam. Men hayotimda bir jaholat bo'ladi ekan, bir jinoyat bo'ladi ekan, bu jinoyatni surishti qiladigan bir maydon bo'lish kerak. Şu meydanını ben bugün 62 yıllık hayatımda ben kutgan edim. Mana bugün London'da Uyghur kolluğu sotu arkalı bu Xitoyning jinoyatini bütün dünyaya gösteren meydan hazırlandı. Benim hayati arzuyum amalga oshdi. Mana meningdek Xitoyning zulmiga uchragan milyonlagan xalqimizningki arzusi bugün amalga oshgan ekan, albatta Xitoy bunga o'tiramaydi. Bu Xitoyga nisbatan o'zini men dunyoda iqtisodiy jihatdan, harbiy jihatdan va siyosiy jihatdan dunyoni so'rayman, hujumdaman degan bir kibri ochgan bir Xitoy kommunistleri bizdek butunlay yo'q deb aytaman. Uyg'ur degan hech nima emas degan bir o'zining ko'ziga ilmagan bir millatningki ularningki jinoyatini xalqaro jinoyat ekanligi to'g'riliqda maydon hazırlashimiz ular uchun albatta chirg'usiz ko'tarilmaydigan qabul qilinmaydigan bir holat. Shuning uchun Xitoy buni chiramadi, ko'tarilmadi. Xuddi chet eldagi axborotlar degandek g'oljirlarcha bu polga hujum qildi. Shundaqla bizningki qahramonlarimizga, bizning faxrlanganlarimiz